Jadidlar. Abdulla Qodiriy. Yoshlar nashriyot uyi. Toshkent, 2022-yil. Loyiha rahbari Alisher Sadullayev. Muallif Bahodir Karimov. Filologiya fanlari doktori, professor. Ijodiy guruh Qandil Boboqulov, Mehrinoz Abbosova. 20-asr o'zbek adabiyotining mumtoz namoyandasi, iste'dodli adib Abdulla Qodiriy o'zbek romanchilik maktabining asoschisi sanaladi. Uning asarlari o'zbekning har bir xonadoniga kirib bordi. Har bir o'zbek kitobxonining sevimli asarlari qatoridan o'rin oldi. Abdulla Qodiriyning nomi asarlari bilan birga jahonga tanildi. Shu e'tibordan Bahodir Karimovning mazkur risolasida yozuvchining hayoti, ijodi, romanlari, satirik asarlari tahlili va Qodiriy shunoslik xususida ma'lumot beriladi. Shu bilan birga kitobdan adibning hikmatli so'zlari hamda boshqalar tomonidan e'tirof etilishi ham o'rin olgan. Risola keng o'quvchilar ommasiga mo'ljallangan. Mazkur audio kitob Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi huzuridagi talaba va o'quvchilarning ma'naviy yuksalishiga ko'maklashish markazi tomonidan tayyorlandi. Buyuk adibimiz, o'zbek romanchilik maktabining asoschisi Abdulla Qodiriy badiiy dahosi bilan yaratilgan yetuk asarlar milliy o'zligimizni anglashda bugun ham beqiyos ahamiyat kasb etmoqda. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Adib hayoti. Ulkan iste'dod egasi Abdulla Qodiriy 1894-yil 10-aprelda Toshkentda Bog'bon oilasida tug'ildi. Bo'lajak adib hayot mohiyatini, turmushdagi tirikchilik tashvishlari-yu ziddiyatlarini juda erta angladi. 20-asr avvali ijtimoiy hayotidagi tang holatlar yosh Abdullaning bolaligiga ham soya tashladi. U bolaligidanoq turmush tashvishlari ichiga sho'ng'idi. Shu ma'noda adib o'z tarjimai holiga oid manbalarda o'sha zamonlarni xotirlab shunday yozadi. Men qaysi yilda va qaysi oyda tug'ilganimni bilmayman. Har holda bemavridroq bo'lsa kerak, kambag'al bog'bonlik bilan kun kechiruvchi bir oilada tug'ilib, yaqinlarimning so'zlariga qaraganda, Mustabid Nikolay taxtga o'tirgan yilida tug'ilganman. Boshida boy oilada tug'ildimmi yoki kambag'al oiladami, albatta bilmadim. Ammo yoshim 7-8 ga yetgach, qornim oshqa to'ymaganidan, ustim tuzukroq kiyim ko'rmaganidan aniq bildimki, 5 jonning tomog'i faqat 80 yoshlik chol otamning mehnatidan, 1300 sarjin bog'ning yozda yetishtirib beradigan hosilidan kelar ekan. Agar bahor yomon kelib, bog' mevalari ofatga uchrab qolsa, biz ham ochliqqa duch kelib, qishi bilan jovrashib chiqar ekanmiz. Abdulla Qodiriy bolaligida duradgorlikni o'rganadi. Akasi bilan toqchilik qildi. Shuningdek, u esini tanigan chog'idan boshlab otasiga bog' ishlariga qarashadi. Bu yumush unga umr bo'yi hamroh bo'lgani ma'lum gap. U dastlab musulmon maktabida, keyin Rus tuzey maktabi hamda Abul Qosim Shayx madrasasida ta'lim oldi. Adibning otasi Qodir bobo Turkiston tarixida o'tgan bir qancha hukmdorlar zamonida yashab, uzoq umr ko'radi. Abdulla Qodiriy tarbiyasi, ijodi va romanlarning maydonga kelishiga otasidan eshitgan voqea hodisalar kuchli ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun ham adib o'z asarlarida otasini ehtirom bilan tilga oladi. Hikoyalardan birini otasiga bag'ishlaydi. Adib o'z asarlarida mo'tabar onasi Josiyat Bibi siymosidan ham prototip sifatida foydalangan bo'lishi tabiiy albatta. Abdulla Qodiriy 1914-yili Rahbar Bonu Rasul Muhammad qiziga uylanadi. Ulardan Nazifa, Habibulla, Adiba, Mas'ud va Anisa ismli 3 qiz va 2 o'g'il tug'iladi.
Abdulla Qodiriy odamlar orasiga kirib, jamiyat dardlarini, ayniqsa Oziq qo'mitasining Oziq ishlari gazetasida ishlagan 20-yillarda ijtimoiy siyosiy muhit o'yinlarini kuzatdi. Oriflar ko'zi oldidagi hayotni uning oq-qora ranglaridan boshqa jihatlarini ham ma'rifat oynasiga solib ko'rishadi. Ahli ma'rifat kuyinib yashaydi, yashab kuyinadi. Ayniqsa, san'atkor qalamini qo'lga tutgan ijodkor voqelikni obrazlar olamiga ko'chiradi. Yozuvchi o'z vaqtida ijtimoiy hayotga, matbuot ishlariga faol aralasha boshlaydi. Turkiston gazetasining 1924-yil 15-sonida bosilgan Taqdir etarlik bir ish deb nomlangan xabar maqolada shunday ma'lumotlar bor. Eski shahar vaqf bo'linmasi Julqunboyni o'z ta'minotiga olib, Moskovga o'qishga yubordi. U jo'natish oldidan 5 oylik maoshini qo'liga naqd berib, 1 oylik mukofot ham berdi. Iqtisodiy idoralarimizning shunday qadr qilib qilgan himmatlariga ofarin deymiz va o'rtog'imiz Julqunboyga muvaffaqiyat tilab, o'zi uzoq ketsa ham qalamining yaqinda turishini umid qilamiz. Shu yo'sinda Abdulla Qodiriy 1924-yil iyunidan 1925-yil iyun oylariga qadar Moskvada o'qiydi. Demak, Abdulla Qodiriy eski shahar vaqf bo'linmasi hisobidan uning iqtisodiy yordami bilan Moskvaga o'qishga ketadi. Hayotiy dalillarni o'rganishga ko'ra, adibning Moskvadagi o'qish davri ro'parosa 1 yilga 1924-yil iyunidan 1925-yil iyun oylariga to'g'ri keladi. Moskov xatlari turkumini yozadi. 1926-yilda Mushtum jurnalida chiqqan yig'inda gaplar maqolasidagi yuqori rahbarlarga tegadigan qaltis gaplar uchun ayrim muttaham hamkasblarining chaquvlari oqibatida adib 1926-yili 8-mart kuni qamoqqa olinadi. Abdulla Qodiriy Julqunboyning 1926-yil 15-iyunda bo'lib o'tgan sudda so'zlagan nutqida o'sha maqolasining mohiyati satirik janr tabiati tahlil qilinib, undagi mulohazalar ovsar tilidan faqat ishchi dehqon manfaati kuzatilib aytilganiga, hukumat kishilariga bo'lgan gaplar o'rtoqlik hazili ekaniga urg'u beradi. Chaqimchilar xususida yozadi. Ammo bir necha shaxslar bu maqolani o'zlarining bilmadim qandoqdir tarozilariga solib zararlik topishlari ersa g'arazgo'ylik, turnoq ostidan kir izlashdan boshqa narsa emasdir. Adib o'z ijodini himoya qilib, yozgan fikrlari xususida jasorat bilan aytadiki, men to'g'rilik orqasidan bosh ketsa deydirgan yigit emasman. So'zining oxirida yana ta'kidlaydi. So'zim oxirida adil sudlardan so'rayman. Garchi men turlik bo'xton, shaxsiyat va soxtalar bilan ham anglashilmovchiliklar orasida ikkinchi oqlamay durg'on bo'lib qoralandim. Loqal, ularning qoralovchi qora ko'zlarining ko'ngli uchun bo'lsa ham, menga eng oliy bo'lgan jazoni bera ko'ringiz. Ko'nglida shamsi g'uboroti, teskarichilik maqsadi bo'lmagan sodda, go'l, vijdonlik yigitga bu qadar xo'rlikdan o'lim tansiqroqdir. Bir necha shaxslarning orzusicha ma'naviy o'lim bilan o'ldirildim. Endi jismoniy o'lim menga qo'rqinch emasdir. Adil sudlardan men shuni kutaman va shuni so'rayman. 1926-yil 16-iyun, Samarqand. Shundan keyin Abdulla Qodiriy hayoti va ijodida nisbatan o'zgarishlar yuz beradi. Ijtimoiy hayotga aralashuvi matbuotdagi faolligi nisbatan susayadi. 1932-yili bir nechta o'zbek adiblari bilan birga Moskvada Butun ittifoq yozuvchilari uyushmasining tashkiliy qo'mitasining majlisida qatnashadi. Shuningdek, 1934-yili Moskvada bo'lib o'tgan Butun ittifoq yozuvchilari uyushmasining birinchi qurultoyida ishtirok etadi. 1935-yil 10-mart Abdulla Qodiriy Yosh Leninchi gazetasining adabiy to'garagidagi yosh yozuvchilar bilan uchrashadi va ijodiy tajribasidan so'zlab beradi.
1936 yil iyul oyida Qozon shahrida bo'lib, Tatariston yozuvchilarining birinchi qurultoyida ishtirok etadi. Kolxoz hayotidan olib yozmoqchi bo'lgan yangi asariga manbalar to'plash uchun Toshkent atrofidagi qishloqlarni kezadi. Ijod bilan mashg'ul bo'ladi. Gerçi adib go'zal asarlar yozib, o'z xalqining ma'naviy dunyosini bebaho asarlar bilan boyitayotgan bo'lsa ham, mustabid tuzum uning qadriga yetmaydi. Qayta dushmanga chiqardi. Adib 1937 yil 31 dekabr kuni hibsga olindi. Sherkon Qodiriyning yozishi, o'shanda tergov mahali ham menga qo'yilgan ayblarni boshdan oyoq rad etaman. Haqiqat yo'lida har qanday, hech qanday jazodan, qiynoqdan qo'rqmayman. Agar otmoqchi bo'lsalaring, ko'kragimni kerib turaman, deb mardona turadi. Adib o'zining har kim bir nima yozar ekan, oldin vijdonini tarozi qilsin-da qalam yuritsin. Qo'rqoqlik vijdonsizlikdir, kabi so'zlariga hayoti davomida amal qiladi. U cho'zilgan tergovlardan keyin hech bir aybi isbotlanmagan holda 1938 yil 4-oktyabrda xalq dushmani sifatida qatl etiladi. Abdulla Qodiriy manglayiga qatag'on qurbonlari silkiga tizilishdek bir qismat bitilgan edi. Ijodkor hayot yo'li, ijodiy biografiyasida xususan Abdulla Qodiriy tarjimai holi tavsifida uning o'z qo'li bilan yozgan turli janrdagi asarlari, zamondoshlarining xotiralari, farzandlari tomonidan bitilgan hujjatli xotira asarlari va ayniqsa arxiv hujjatlarida muhrlanib qolgan ma'lumotlar muhim ahamiyat kasb etadi. Abdulla Qodiriyning hayot yo'li haqiqat uchun kurashlarni eslatadi. Adib asarlarida bu tushuncha badiiy liboslarga burkanadi. O'zbek millatining zavqiga zavq qo'shadigan, qalbiga go'zallik olib kiradigan asarlari haqqoniyatga da'vatdek jaranglab turadi. Abdulla Qodiriy oqlangandan keyin 1958 yildan boshlab uning qutlug' nomi asarlari xalqqa qaytarila boshlandi. Adib va uning asarlari haqida qator tadqiqotlar va risolalar maydonga keldi. 1991 yil O'zbekiston Respublikasining mustaqilligi e'lon qilingandan so'nggina Abdulla Qodiriyga yuksak hurmat va ehtirom ko'rsatila boshlandi. Abdulla Qodiriy Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Respublikasi davlat mukofoti va mustaqillik ordeni bilan taqdirlandi. Adibning farzandlari Habibulla Qodiriy otam haqida, Masud Abdullayev esa o'tganlar yodi asarlarini xotira yo'sinida yozib, ularda adib hayoti yo'lining ma'lum bir qirrasini aks ettirishdi. Habibulla Qodiriyning farzandi Xondamir aka bobosining merosi, xususan romanlarning qiyosiy nashrlari bilan shug'ullandi. Yuqorida nomi tilga olingan adibning nabirasi Sherkon Qodiriy yozuvchi. Uning 37-chi xonadon, Dulvor yigit degan kitoblari nashr bo'ldi. Abdulla Qodiriy haqida Xayriddin Sultonov Rano gulining suvi, Moziydan bir sahifa, Abdulhamid Ismoil Jinlar bazmi yoxud katta o'yin, Xurshid Do'stmuhammad Yolg'iz kabi asarlar yozdi. Shuningdek, Abdulla Qodiriy hayoti va ijodiga doir arxiv manbalarini o'rganish natijasida Nabijon Boqiyning Qatlnoma nomli hujjatli qissasi maydonga keldi. Adibning hayoti ijodiga bag'ishlab hujjatli film, asarlari asosida kinofilm va pyesalar paydo bo'ldi. O'tgan kunlar va Mehrobdan chayon dramalari negizida badiiy film, videofilmlar ishlanib, sahnalarda namoyish etildi. O'zbekiston xalq rassomi Alisher Mirzo tomonidan Abdulla Qodiriy asarlariga qator rasmlar ishlandi. 2019 yil dekabrida Toshkentda Abdulla Qodiriy yashagan uyda, shuningdek poytaxtning Abdulla Qodiriy bog'ida muzeylar tashkil etildi. Toshkent shahrida Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabi ishlab turibdi. Ijodi Abdulla Qodiriy ijodiy faoliyatining boshlanishi 20-asr boshiga to'g'ri keladi.
Sadoy Turkiston gazetasining 1914-yil 1-aprel sonida Abdulla Qodiriy imzosi bilan yangi masjid va maktab sarlavhali xabar bosiladi. Bu bo'lajak adibning matbuotdagi birinchi chiqishi edi. Oradan ko'p o'tmay Abdulla Qodiriy to'y, ahvolimiz, millatimga, fikr aylag'il kabi she'rlarni yozdi. Fikr aylag'il she'rida oqil insonlarga murojaat qilib Oqilo, fikr aylagilki na ishlayur ahli vatan. Qaysi vosiq, qaysi johil, qaysisi bo'ldi chapan, deb kuyindi. Millat ahvolini o'nglash uchun g'ayrat kerak. Qodiriy o'z tengqurlari bo'lgan yoshlar g'ayratidan, ham maslaklari bo'lgan ziyolilar shijoatidan umid qiladi. Millatni uyg'otish, ma'rifatni ulug'lash, vatanni e'zozlash, ilmga da'vat bularning bari jadid davr adabiyotining asosiy motivi. She'rlarida jaholatni, nodonlik va ilmsizlikni qoralaydi. Uningcha nodon kimsa uchun har 4 fasl ham baravar. Qish, jaholat sassig'i har qanday odam ko'nglini behuzur qiladi. Bunday tuban hollardan qutulishning yo'li maktablar ochish, ilm ma'rifat o'rganishdir. Yana ta'kidlaydiki, bo'yniga tillo tumor taqqan qizlarni o'ylanmangiz olima deb. Jumlasi nafsiz ziyon. Adibning davr manzaralariga munosabati o'z so'zi bilan aytganda hasrat shunday. Jaholat dardlarining davosi ma'rifat. Darhaqiqat hamma zamonlarda bilganlar bilan bilmaganlar, o'qiganlar bilan o'qimaganlar, ma'rifatlilar bilan johillar o'zaro farqlangan. Ular orasiga tenglik alomatini qo'yish mumkin emas. Ma'rifat ziyosidan bahra olish millatning qalbini nurlantirish demakdir. Zero Abdulla Qodiriyning sodda she'rlari mitti hikoya va hajviyalardan tortib to ulkan romanlarigacha bo'lgan adabiy merosida inson qalbining, o'zbeklar turmush tarzining turli qirralari aks ettiriladi. Abdulla Qodiriy ijodining dastlabki namunalari millatparvarlik, ma'rifatparvarlik ruhida yozilgan bo'lib, jadidchilik g'oyalari bilan sug'orilgan edi. Muallif unda xalqning zabun holatidan kuyinib so'zlaydi. Jaholatni qoralaydi, ma'rifatni ulug'laydi. Turli maishiy dog'lar sabab kirlangan yuraklarni adabiyot bulog'ining pokiza suvi bilan yuvishga qaror beradi. Millatni ogohlik, uyg'oqlik va fikrlashga chorlaydi. Adib ana shunday jadidona kayfiyatdagi asarlarda millatni ichdan yemiradigan illatlarni tanqid qiladi. Xalqni o'zligini anglashga, yangilikka chaqiradi. Baxtsiz kuyov dramasi haqida. Adib o'z dramasini bevosita Mahmudxo'ja Behbudiyning Padarkush dramasi ta'sirida yozilganini e'tirof etadi. Turkiston maishiy hayotidan olib yozilgan Baxtsiz kuyov dramasi Abdulla Qodiriy ijodining ilk davriga tegishli bo'lib, sarlavhasidan keyin muallif uni to'rt pardali fojia deb ataydi. Dramada hashamatli to'y, ortiqcha sarf-xarajatlar va ularning ko'ngilsiz oqibatlari masalasi o'rtaga qo'yiladi. Unda maishiy turmushdagi illatlardan biri isrof, to'yda qiz uchun o'rinsiz katta qalinlar solinishi, shariati islomga amal etmaslik natijasida bir oilaning barbod bo'lishi ko'rsatiladi. Boy eshigida ishlab yurgan xizmatkor Solih ismli yigit amakisi Abdurahimning maslahati bilan Fayziboyning Rahima ismli qiziga uylanadi. To'y maslahati mahalla o'rtadagi katta xarajatlar isrof ekanini elik boshi ta'kidlaydi. Biroq uning gaplariga Domla imom ham qiz uzatib orzu havasi to'y qilishni niyatlagan Fayziboy ham quloq solmaydi. Fayziboy o'z qizini turmushga uzatar ekan, mahalla ko'y, odamlar gap qilishdan qo'rqib, kuyov tarafdan haddan ortiq ko'p narsa undirish paydo bo'ladi. Bu jarayonda ilkboshining oluq soluq qilinsa, kuyovdan ko'p oqcha olinsa, qarzdor bo'lib qolsa yaxshi emas deyman. Keraklik narsalarga ozroqini oqcha olib, nikohlab bersangiz, shariatdagi ish bo'lar edi. Degan gapiga qizning otasi aytadiki, oluq-soluq bo'lmasa to'y-to'y bo'ladimi?
Mening ham boshimda bir qizim bor. Orzu havaslik dunyo. Yaxshilab orzu havas qilsam degan niyatimda bor. Domla Imom Fayziboyni insofga chaqirish o'rniga xalqqa kulgi bo'lasiz. Oluq soliq qilinmasa bo'lmaydir deb turib oladi. Hatto elikboshning fikriga qarshi chiqib uni ayblashgacha boradi. Oluq soliq, ya'ni qizga qalin uchun nimalar so'ralganini tasavvur qilish uchun ushbu ro'yxatga bir nazar tashlashning o'zi yetarli bo'ladi. 500 so'm pul, 15 qo'y, 1 ot, 4 botmon bug'doy, 4 botmon birinch, kajovada mayiz, turshak, 10 yashik har xil qand va shirinlik, 20 quyum holva, 3000 dona katta non, qozonda nisholda, qizlarga 10 bosh oyoq kiyim, kimxob, duxoba, shohi, atlas, mavut, chidakon, chit va boshqalar. Har biridan ko'ylak, kamzul va mazkurlarga loyiq qimmatbaho ro'mollar, yana 3 dona paranji shohi, duxoba, adras, 3 dona kavush mahsi, qavm qarindoshlarga, o'zlarga, zaiflarga bosh oyoq kiyim. Elikboshining e'tiroziga qaramay to'y maslahati jarayonida pul miqdori yana oshiriladi. Tabiiyki, bunday xarajat uchun solihda pul yo'q edi. U amakisining qistoviga ko'ra 6 oyda qaytarish sharti bilan shartnomaga qo'l qo'yib, boydan qarz oladi. Agar qarzini o'z vaqtida to'lay olmasa, boyga hovlisi va boshqa uy ro'zg'or narsalariga berishga kelishiladi. To'y bo'lib o'tadi. Solih bilan Rahimaning turmushi yaxshi, biroq qarzni qaytarish vaqti bir zumda yetib keladi va hatto vaqtidan o'tib ham ketadi. Solihga amakisi ham, qaynotasi ham yordam bera olmaydi. Oxirgi sahnada bunday qashshoqlik va sharmandali yashashdan o'limni afzal ko'rgan Solih bilan Rahima o'zlarini o'zlari pichoqlab o'ldirishadi. Qarz bergan sudqor boy uchun mol dunyo muhim. Yonidagi ruscha aralash so'zlaydigan pristav ham o'sha davrning bosqinchilik siyosatiga xizmat qilayotgan chor ma'murlaridan biri. Fojia va uning sabablari bilan ishi yo'q. O'z millatini ichdan kemiradigan sudqor boylar toifasining yonini olish ular uchun haqiqat va haq-huquq himoyasi sanaladi. Shu e'tibordan dramada ozgina bo'lsa ham davr siyosatining kichik manzarasi ham aks etgan albatta. Baxtsiz kuyov dramasida elikboshi nisbatan uyg'onayotgan, ko'zi ochilgan, ortiqcha isrofga, keraksiz sarf-xarajatlarga qarshi turgan obraz sifatida gavdalanadi. Elikboshi o'z fikrini o'tkazish uchun boy domla Imom bilan tortishadi. Ularga vaziyatni tushuntiradi, biroq foydasi bo'lmaydi. Dramadagi elikboshi obraziga kelgusida jadid adiblari ijodida yuz ko'rsatadigan ilg'or ziyoli obrazining ibtidosi sifatida qarash o'rinlidir. Dramaturg ilgari surgan asosiy g'oya ham shu elikboshi obrazi zimmasiga yuklanadi. U asar oxiridagi fojiaviy sahna tomoshabinlariga qarata shariati Mustafoga bo'yusuninglar. Endi ko'zlaringizni ochinglar. Bid'at to'yga isrof bo'ladirgan oqchaga o'g'illaringizni o'qitinglar yoki jamiyati xayriyaga iyona qilinglar. O'g'il o'qitmoq yaxshi ham farzdir, to'yga isrof qilmoq bid'atdir deb aytadi. Ilmning qadriga yetmaslik, jaholatga berilish, urf-odatlardagi bema'ni bid'atlar bularning barchasi millatni taraqqiyotdan to'sadi. Abdulla Qodiriy bu asarda islom ma'rifatini jadidlarga xos ilg'or g'oyalarni ilgari surish yo'lidan boradi. Millat fojiasiga sabab bo'ladigan bid'at amallardan odamlarni ogohlikka chaqiradi. O'z vaqtida teatr sahnalarida juda ko'p marta namoyish etilgan bu drama o'z oldida turgan adabiy ma'rifiy vazifasini yetarlicha bajargan edi. Hech bir odam bu yorug' olamda birovlar uchun yashamaydi. Boshqalar ko'ziga yaxshi ko'rinish uchun turli qiyofaga kirish munofiqlik sanaladi.
Boshqa birovlarning g'ibatlariga e'tibor bermasdan, har bir inson o'z holiga, o'z ko'ngil mayliga mos hayot kechirishi lozim. Drama ayni fikrning talqiniga ko'ra, bugun ham dolzarb. Bir asr avvalgi O'zbekning to'yi bilan bog'liq hodisalarning allaqaysidir ko'rinishlari bugungi hayotda ham uchrab turibdi. Hikoyalari haqida. Juvonboz hikoyasi yozuvchining o'zi e'tirof etganidek, tatarlarda chiqib turgan hikoya va romanlarga taqliddan yozilgan edi. Hikoyada o'qishni tashlab buzuq, shaltoq yo'llarga kirib ketgan boyvachcha otasining mol-mulkini sovuradi, iqtisodiy jihatdan oilani sindiradi. Ota-onani dog'da qoldirib, oxiri jinoyatga qo'l uradi, qamaladi. Aynan Juvonboz asari yozilayotgan bir davrda Turkiston viloyatining gazetida hayo imzosi bilan Julqunboy bilan mubohaza degan maqola bosiladi. Aftidan hayo Julqunboyni taraqqiyparvar jadidlarga, zamonaviy gazeta jurnallarga targ'ib tashviq etib yurgan ko'rinadi. Ammo Julqunboy taraqqiyparvarlardan birining yonida besoqol bolasi bilan mast bo'lib yurganini ko'rib qoladi. Taraqqiyparvarlardan ko'ngli soviydi. Maqola muallifi Julqunboyga tanbih ma'nosida bir ikki iflosga qarab, butun taraqqiyparvarlar ustidan hukm chiqarish yaramaydi degan kabi so'zlarni aytadi. O'zini men taraqqiyparvarman deya tanishtirib, ammo aslida o'zini fahsh ishlarga urgan ko'zbo'yamachi munofiqlar o'sha zamonlarda ham bo'lgan. Bir Muhsin Shermuhammad iborasi bilan aytganda, men dinchi deb o'ziga yolg'on ism bergan bir xoindan millatga qanday zarar tegsa, shuningdek, men taraqqiychi deb urus marjasi ortidan tun-kun fohishaxonaga yugurib yurgan qisqa kiyimli milliy xuliganlardan da shu darajada zarar tegadi. Abdulla Qodirning maqsadi ham Juvonbozni yozish orqali o'sha tuban odatlarning milliy xuligan va sharlatanlarning millat boshiga keltirayotgan zararni uqtirish edi. Hikoyaning xulosasi ham yozuvchining pokiza niyatini anglatib turibdi. Turkistonda bunday ishlar hamisha davom etib turganini ko'ruvchi va biluvchi har bir aqlli musulmon kishi shariati islomiyada man qilinishi, mundoq xunuk besoqolbozlik odatini davom ettiruvchi Turkiston musulmonlari ahvoliga afsuslar qilib, bekorga necha minggacha pullarni isrof qiluvini, besoqol talashda musulmon musulmonga dushmanlik ottiruvini va bir-birlaridan qon to'kuvini, yosh-yosh yigitlar 10-15 yillarni Sibirda ming turlik azob va xorlik bilan zoyi qiluvlarini ham dunyodagi g'ayri millatlarga musulmonlik ismini bulg'atib ko'rsatuvlarini va o'zlari kulgi bo'lmoqlarini yana bu dunyoda xor va oxiratda xudoning qahri g'azabiga giriftor Muhammad alayhissalomning oldilarida sharmsor va shafoatlardan benasib bo'luvlariga achinib bundoq xilofi sharkoni bo'lgan Turkistondan boshqa shaharlarga qochib ketgusi kelur edi. Juvonbozda adib ijodining dastlabki namunasida har holda Abdulla Qodiriy iste'dodidan nishona bor. Oybek hikoya tilini duoyi salom tili, xalq tilidan uzoq, bo'yoqsiz, jonsiz, quruq bir til deya tanqid etadi. Bu holat yangi o'zbek adabiy tilining shakllanish jarayoni tarixiy shart-sharoit bilan izohlanadi albatta. Gerçi adibning dastlabki asarlari yuksak badiiyatli hikoya yoki drama darajasiga ko'tarilmagan bo'lsa ham, Abdulla Qodiriy ijodiy faoliyatining boshlang'ich davrini tasavvur etish uchun juda muhim sanaladi. Yozuvchi Juvonbozdagi ayrim sahnalar keyinchalik yozgan Kalvak Mahzumning xotira daftaridan hajviyasi, Mehrobdan chayon romanining ayrim o'rinlarida badiiy aks ettirgan edi. Juvonboz va baxtsiz kuyovlar mashqi tufayli yozuvchining qalami charxlanib bordi. Navbatdagi uloqta hikoyasida jiddiy realistik o'zgarish yuz berdi. Oybek bu haqda yozadi. Abdulla Qodiriy turmushni badiiy ko'rsatishda tez o'sadi. Nasrchilikda uning ustaligi mukammallashadi. 1916 yillarda yozilgan Uloqda nomli hikoyasi Juvonboz va boshqa asarlariga nisbatan tenglashtirmaslik darajada yuqori bir asar. Yozuvchi hikoya texnikasi, priyomlarini egallagan.
Voqealarni ochish, bularning inkishofi va yashilishi Yevropa novella forma ravishidadir. Bu asarda jonli bo'yoqli obrazlar uchraydi. Kishilarning portreti aniq qabartib beriladi. Uloqda hikoyasida tashviqotchining voizning o'rnini san'atkor oladi. Haqiqatan Abdulla Qodirning ijod maydonidagi tajribasi asardan asarga juda tez o'sib boradi. Navbatdagi asar uloqda hikoyasi uslubi, bayon tarzi va pafosiga ko'ra avvalgi asarlardan jiddiy farq qiladi. Hikoya nomidan ham sezilib turibdiki, xalqning azaliy qadimiy udumlaridan biri uloq haqida. Bunda uloq voqeasi beg'ubor o'smir bola turg'un tilidan hikoya qilinadi. Bu badiiy uslub hikoyaga ajib bir samimiyat baxsh etadi. Yozuvchi xolis turib, hodisalarga aralashmay, ularni bolaning toza nigohi orqali bor holicha tasvirlaydi. Shodmark hikoyasi. Ziyo Said ma'lumotiga ko'ra, Najot gazetasining shiori tenglik, hurriyat, adolat edi. Munavvar Qori boshchiligida chiqqan bu gazeta jamoasi musulmonlar brekingiz. Biz fazilatimizni orttiraylik. Kamchiligimizni tugallataylik deya millatga xitob qiladi. Gazetaga yozib turguvchi qalam ahli qatori Abdulla Qodiriy ham tilga olinadi. Jurxumboyning Shodmark hikoyasi 1917-yil martida ana shu Najot gazetasida bosiladi. Shodmark kichik hikoya. An'anaviy tarzda adibning ikki romani, ayrim hajviya va hikoyalarni tilga oladigan mutaxassislar ham bu Shodmarkka uncha e'tibor berishmaydi. Shu bois qodiriyshunoslik tarixida hikoyaning tahlil va tarqillari, unga munosabatlar deyarli yo'q hisobi. Hikoya o'lim hodisasi bilan tuganchiga yetadi. Sababi ijtimoiy quvonch va surur. Hajmi kichik, mazmuni cho'ng. Syujet qanday? Hikoyada Mulla Karim Hojining holidan, dunyoqarashdan, topish tutishidan, boy kambag'alligidan so'z ochiladi. Moddiy ahvoli yaxshi, ammo u juda ko'p jabr va jafolar tortgan odam. Sababi nima? Dunyoqarashning ochiqligi, fikrning to'g'riligi. Yozuvchi ta'biri bilan aytganda, zamonidan xabardorligi musulmonlarning foyda zarariga tushunuvchiligidir. Tushunganga qiyin, voqelikni bilib, anglab tafakkuri chig'irig'idan adolat mezoni bilan o'tkazuvchi odamga oson emas. Jaholatni, qabohatni ko'rib ko'z yumish vijdonli yigitga yarashmaydi. Ustiga ustak, xatmi kutub qilgan Mulla Karim Hoji tegirasidagi hodisalardan istirobga tushmasligi mumkin emas. Mulla Karim Hojining dardi adib dardiga ish. Avval zamonlarda, ya'ni eski chor hukumati davrida 40 yoshlardagi Karim pora evaziga qozilik mansabini sotib olgan kimsalarga qarata qoyillar, zolimlar, zolim yordamchilar deb qichqiradi. Qozilar darhol Mulla Karim ustidan yuqoriga jazosini beruvingiz marjudir. Bundoq hukumatga qarshi kishilarni yo'q qiluvingizni o'tinamiz degan mazmunda arz qilishadi. Eski hukumat shu chaquv sababli Karimni hech kimdan hech nima surishtirmasdan turmaga tashlaydi. Oradan 5 oy o'tgach savol-javob bo'ladi. Mulla Karim to'g'ri so'z odam. Shu to'g'riligi ortidan azob chekadi. Tergovda undan hukumatni zolim debsan savoliga hech tap tortmasdan, o'z maslagidan tonmasdan bunday hukumatni takroran zolim va hukumat tarafidan qo'yilgan ma'murlarni zolim yordamchilari deyman deb yurak so'zini aytadi. Sud qarori bilan berilgan o'lim jazosi 15 yillik surgunga almashtiriladi. Oradan 15 yil o'tib, jamoat ishiga aralashmaslik sharti bilan o'z vataniga qaytariladi. Haj safariga boradi, adolatga umid qiladi. Xudodan zolimlarga jazo tilaydi. Bir marta pristavga egilib, ta'zim qilmagani uchun yana 3 oy turmada yotadi. Tirik jon, o'lmagan banda. U yerdan omon chiqadi. 40 yoshlardan ijtimoiy muammolarga aralashib, jabr ko'rgan, hojining yoshi 70larga borib qolgan. Qartaygan kunlari yangidan yangi xabarlarni eshitadi. Ularni o'g'li bozordan topib keladi. Shunday saodatli kunlarning birida o'g'li yana gap topib keladi va otasidan suyunchi so'raydi. Suyunchi bering, ota.
Xalq va askar bir bo'lib, hukumatni o'rnidan tushirgan. Hamma ish xalq qo'liga o'tgan. Eski hukumat ma'murlari o'rnidan tushirilib, qo'lga olingan. Ministrlar ham hibs etilgan. Podshoh ham qamalgan. Hurriyat e'lon qilingan, deb aytadi. Bu hodisa tarix. Suyunchi so'rashga munosib bu hodisa 1917-yil fevraldagi Chor Rossiyasi va unga tabi bo'lgan Turkiston zaminidagi ijtimoiy siyosiy tuzum evrilishlarining bayonidir. Muvaqqat hukumat davri oxiriga borib, yuzaga chiqqan Turkiston muxtoriyati ham bor yo'g'i 2 oy cho'mir ko'rdi. So'ng qonga botirilib, barbod qilindi. Hali bu umidli kunlar oldinda edi. Umid katta. O'g'lidan bu quvonchli xabarni eshitgan va shunda bayramona kunlarga yetgan Mulla Karimxo'ja mamnun bo'ladi. Quvonadi, shodlanadi. Jurqumboy hikoyasini bunday turganicha yetkazadi. Mulla Karim ota, hurriyat, dedi orqasiga yiqildi. O'g'illari yuziga suv sepdilar. Lekin ul xushsiz emas edi, balki shodmarg bo'lgan edi. Hurriyat shodligi, hurriyatga, erk va ozodlikka, zolimlar zulmidan emin yashashga tashlanik ifodasi ana shunday. Abdulla Qodiriy asarlaridagi obrazlarga haqgo'yligi, to'g'ri so'zi ortidan jabru jafolarga uchragan shunday yuksak va olijanob maqsadlar yo'lidan yuradigan qahramonlardir. Adib 20-asr boshlaridagi ijtimoiy o'zgarishlardan umid qiladi. Bu kayfiyati asarlardagi Mulla Karimlarga ham ko'chdi. Ammo hech kim ertaga bo'ladigan hodisalarni, boshiga keladigan yaxshi yomon kunlarni taxmin qilib bilmaydi. Mulla Karim hoji haqiqatni so'zlagani uchun naqadar jabru jafolarga duch kelgan. O'z tegirasidagi mansabparast, xudbin, haromxo'r kimsalar chaquv ostida zindonband va surgun qilingan bo'lsa, Abdulla Qodiriy manglayida ham xuddi shunday yozg'it bor edi. Gohida ulkan qalb egalari o'z asarlarida o'zlari bilmagan ravishda shunday bayonlarni yozishadi. Aslida hamma zamonlarda ma'rifat bilan qabohat, to'g'ri bilan o'g'ri, halol bilan harom o'rtasida xuddi shunday ziddiyatlar bo'lib kelgan. Eslasangiz kerak, Otabek bilan Anvar zulmkorlar tikkan dor tagiga borib, Adib ko'magida omon qolishadi. Keyin Otabek Chorizm bosqinchilari bilan jangda shahid bo'ladi. Shodmarg hikoyasidagi Mulla Karim hoji hurriyatdan quvonadi, xushsizlanadi, shodmarg bo'ladi. Abdulla Qodiriy bolsheviklar ichki dehqon hukumatiga katta umidlar bog'ladi. Jasoratni aynan shulardan olganiga Adib bir necha bor urg'u beradi. Ammo bosqinchilik siyosatining shakli o'zgargan, mohiyati esa avvalgi holicha qolgan edi. Xuddi asarlardagi ayrim qahramonlar kabi qismat ekan. Abdulla Qodiriy erkinlik, hurriyat orzusi bilan yashab, oxiri adolatsiz tuzumning qatag'oniga duch keldi. Abdulla Qodiriyning yozgan asarlari bilan o'z millati vakillarini tafakkur egasiga aylantirishni, mudragan kimsalarni uyg'otishni niyat qilgan edi. Shu orzuda yozilgan asarlari Mustabid Shuro davrida ham yashirincha o'qildi va o'z tarixiy missiyasi, vazifasini a'lo darajada bajardi. Sovuq qishda yiltillagan quyosh taftiga aldanib, erta gullab qo'ygan bodomga o'xshab, Mulla Karim hoji Oxund nisbatan erta quvonganini, hali chin hurriyat uchun bu vatanning fidoi farzandlari 74 yillik uzun bir yo'lni bosib o'tishlari kerakligini, o'sha armonli tarixiy yo'li ortda qolgach, bugunga kelib faqatgina biz bilib anglab turibmiz. Chin quvonchli kunlar, chin hurriyat va vatanning chin istiqloli endigina navqiron 30 yoshga to'ldi. Abdulla Qodiriy va uning qahramonlari orzu qilgan haqiqiy erkin va ozod kunlarda biz istiqomat qilmoqdamiz. Zulm, zolim, erksizlik, tengsizlik, adolatsizlik jafolarini faqatgina boshdan o'tkazgan, o'sha muhitda yashab, o'z tanalarida sinab ko'rgan insongina teran tushunadi. Ammo biror kishiga bunday azobli kunlarni hech kim tilamaydi. G'araz shuki, yaqin o'tmish voqea hodisalarining badiiy tanqidlarini o'qib anglab tushunib, tasavvur qilib, zamonaga, haqiqiy hur kunlarga, mustaqillikka chin yurakdan shukronalar aytmoq lozim albatta.
Jinlar bazmi hikoyasi. Dastlab 1921-yilda Sharq Chechagi jurnalida bosiladi. Jinlar bazmini adib mavhum hikoya deb nomlaydi. Bu bilan asarda bayon qilingan voqea hayotda yuz bo'lish bo'lmasligi tomonini e'tiborda tutadi. Aslida badiiy adabiyot qalamga olinadigan voqea hodisalar tasavvur mahsuli ham bo'lishi mumkin. Biroq juda ko'p odamlar jinlar va bu so'z ko'pligi bo'lgan ajinalar to'g'risidagi gap ketganda ularning borligiga ishonishmaydi. Holbuki Qur'oni Karimda jinlar to'g'risida ma'lumotlar beriladi. 72-chi suraning nomi jin deb ataladi. Shuning uchun jinlarning borligiga har bir musulmon odam iymon keltirishi lozim. Jinlar bazmi hikoyasi bola tilidan so'zlab beriladi. Bola bu hikoyani ko'p bor eshitgan. Shuning uchun unga otasi so'zlab beradigan jinlar bazmi qo'rqinchli, ortiqcha vahimali tuyuladi. Qo'rqani sabab bola ko'rpasiga qattiqroq o'ranib oladi. Otasi hikoya qilar ekan, bola o'z qalbida kechayotgan holatni ora-orada bildirib turadi. Hikoyaning o'q ildizi jinlar bazm qilayotgan Hamdam Xumdonchining maydonidir. Shu maydonga kelguncha O'sar aka, ya'ni hikoyani tinglayotgan bolaning otasi bog'da toklar parvarishi bilan mashg'ul bo'ladi. Shom o'tib, kun xuftonga tomon ketgan mahali uyi tomon yo'lga chiqadi va jinlar bazmiga tush keladi. O'sar akaning tasvirlari davradagi odamlar, cholg'uvchilar, raqsga tushayotgan qizning holi barchasi xuddi hayotda aniq bo'lgani kabi tasavvurga muhrlanadi. Bazm qilayotganlar O'sar akani o'z holiga qo'yishmaydi. Sudrab, tortib to'rga chiqardilar. O'sar aka o'z holatini shunday so'zlab davom etadi. Odatda majlisga kirib o'tirgandan keyin fotiha o'qilar edi. Biroq ularning har turli savol va muomalalari bilan ovora bo'lib, fotiha o'qish ham yodimdan chiqqan. Bu hikoyadagi muhim nuqtalardan biridir. Ma'lumki, jin va shayton Alloh nomi zikr etilgan joyda o'z amallarini bajara olmay qoladi. Bu tushunchaga doir mo'tabar manbalarni Abdulla Qodiriy juda yaxshi bilgan. Ikkinchidan, muallif voqelik vaqtini shomga to'g'rilaydi. Shom bilan xufton oralig'ida esa jinlar bazm qiladi. Shaytonlar quyosh botgandan to tun zulmati cho'kkuncha qo'yib yuborilishi haqida hadis bor. Tasvirga olingan har bir detalga, har bir so'zga jiddiy e'tibor beradigan Abdulla Qodiriy o'z qahramonini jinlarga xufton bilan shom orasida yo'liqtiradi. O'sar aka qop-qorong'i maydon, bir ariq ichida turibman deb gapini tugatadi. Adib jinlarning ba'zi vaqtiga qo'shimcha ravishda makonini ham asosli ko'rsatadi. Chunki jinlar ariq ichi kabi chuqur joylarda ham yashaydi. Bularni eshitib yotgan bola voqelik muhokamasini cho'zmaydi. Men otamning bu ko'rgan hodisasini muallim afandiga so'zlagan edim. Kuldi. Vahima, xayolot dedi. Chindan ham vahimammi? Vahim bo'lsa kishida qanday voqea bo'ladi? Deb so'ragan edim afandim. Kelasi juma bolalar o'rtasida bu to'g'rida ma'lumot beraman. Sen ham shu majlisda hozir bo'lsang, vahimning qanday voqea bo'lishini bilib olasan, dedi. Men albatta juma kuni maktabga borib, afandimizdan vahimning kishida paydo bo'lishini eshitaman. Vaqtingiz bo'lsa, juma kuni siz ham boringiz. Eng muhimi, yozuvchi hikoyaga asos bo'lgan hodisaning quruq xayol yoki haqiqat ekani yuzasidan hukm bermaydi. Masalani o'quvchi muhokamasi fikrlab izlanishi uchun ochiq qoldiradi. Bunday original tuganchalar sababli o'quvchi tasavvurida hikoyaning davomi, ikkinchi umri boshlanishi tabiiy. Jinlar bazmi hikoyasi yozilgan tarixiy muhitdagi o'zgarish yodga olinsa, Abdulla Qodiriy qalamga olgan bu hodisani ijtimoiy hayotga, jamiyatga bog'lagan holda tahlil qilish ham mumkin. Adib O'sar aka yo'liqqan bazm chorg'ulardan taralgan kuy bois odamning goh mavzun, goh quvnoq holatga tushishi davrlarda ayollar bilan erlarning aralash-qurlash o'tirishlari, bazm uyushtirib yosh qizlarning raqsga tushishlari bular yangi jamiyat a'zolariga nisbatan adibning munosabatidir. Uzoq o'tmishdan davom qilib kelayotgan milliy an'analarning o'tgan asr boshida buzilishlarini, talofatga uchrashlarini adib kinoyaviy yo'sinda jinlar bazmiga mingizayotgan bo'lishi ham mumkin.
Jillar bazmi hikoyasi badiiy bo'yoqlarga boyligi bilan ajralib turadi. Hikoyada adibning mahorati yaqqol seziladi. Unda hayotiy va xayoliy tasvir uyg'unlashadi. Jillarga yo'liqqan odamning ahvoli realistik bayon etiladi. Qolaversa, turlicha tushunish va tushuntirishlar uchun asos beradigan bu tipdagi asarlar g'oyaviy badiiy jihatdan pishiqligi bois uzoq yillar o'z o'quvchilar diqqat e'tiborini o'ziga tortib keladi. Adibning Uloqda, Jillar bazmi kabi hikoyalari 20 asr boshlari o'zbek hikoyachiligining eng yaxshi namunalari sanaladi. Abdulla Qodiriy ijodida kichik asarlar, xususan hikoyalar muhim o'rin tutadi. Abdulla Qodiriyning 20 yillardan keyingi faoliyati asosan matbuot bilan bog'langan. Oziq ishlari gazetasida muharrir, Rosta nomli devoriy gazetada Ishtirokiyun, Qizil bayroq, Turkiston gazetalari va Inqilob, Kommunist yo'ldoshi jurnallarida ishlaydi. U Mushtum Hajviy jurnalining asoschilaridan biri sanaladi. Abdulla Qodiriy vaqtli matbuotda yuzlab publitsistik maqolalar, hajviy asarlar yozdi. Uning asarlari matbuotda Julqunboy, Juboy, Dumbulboy, Dumbulnisa, Kalvak Mag'zum, Toshbo'lat Tajang, Ovsar kabi o'nlab maxfiy imzolar bilan bosilib turardi. Kalvak Mag'zumning xotira daftaridan Toshbo'lat Tajang nima deydi kabi hajviy asarlari bilan adib kulgisi xarakter kulgusi darajasiga yetdi. U ijtimoiy hayotni kuzatdi. Insoniylik ammoliga nomunofiq voqealarga nisbatan turli yo'sinda hajviy tanqidiy munosabatlarni bildirdi. O'z davrining ayrim adiblari bilan matbuotda bahslashdi. Jasorat ayb emas, shallaqa, O'jar ko'r nomli maqolalari bahslar natijasi o'laroq maydonga keldi. Abdulla Qodiriyga o'tgan kunlar Mehrobdan chayon romanlari shuhrat keltiradi. Adibning 1932-1934 yillarda zamonaviy mavzuda yozgan Obid Ketmon qissasi 1935 yili alohida kitob holida nashr bo'ldi. Asardagi Obid obrazi o'zbek adabiyotidagi noyob hodisa. Uni o'zbek xalqining mehnat, dehqonchilik madaniyati bobidagi yetukligi timsoli deyish mumkin. Yozuvchi bu obraz tasvirida o'sha davrda odat tusiga kirgan tor doiradan ancha chetga chiqib, umum insoniy qadriyatlarni ardoqlash yo'lidan boradi. Xolis turib, ijtimoiy hayotning bir qancha tomonlarini haqqoniy ko'rsatadi. Ichki muammo ziddiyatlarni ochib berdi. Kolxoz tuzumi oxir-oqibatda odamlardagi tashabbusni, shaxsiy egalik, manfaatdorlik tuyg'usini so'ndirishni aytadi. Adib 30-chi yillar davr hodisalarini o'rtahol dehqon Obid Ketmon obrazi vositasida badiiy talqin qiladi. Abdulla Qodiriy publitsistikasining mavzu muammolar doirasi ancha keng. Ular orasidagi turmush, muhim tadbirlarni, yangiliklarni olqishlab, qo'llab-quvvatlovchi, targ'ib-tashviq etuvchi, murakkab insoniy taqdirlar haqida hikoya qiluvchi, qardosh xalqlar hayoti va xorijdagi voqealarga bag'ishlangan asarlari bir qancha adabiy tanqidiy maqolalari bor. Qodiriy 20-30 yillarda yozgan adabiy tanqidiy maqolalarda badiiy asar tabiati, yozuvchi mas'uliyati, ijod psixologiyasi, dunyo adabiyoti tajribalaridan o'rganish kabi masalalarni muhokama qiladi. Tabiiyki, adibning tarjimon sifatidagi faoliyati ham tahsinga sazovor. Deylik, rus adabiyotida Chekhovning Bu qalamon hikoyasini, Gogolning Uylanish pyesasi hamda dunyo adabiyotidan Didroning Rohiba, Dodening Saodatli Avgustning Aziz duosi, Zolyaning Lurd, Roma, Evegard Avliyoning Karomati, Tven, Dabdaba va Tilanchilik, Muqaddas inkvizitsiya rohiblarining qiziq nayranglari, rohiblar g'ayriboti, Keyroshning Pater Amaruning jinoyati, Margaretning o'rtoq, Gusev Arimburskiyning Kakhetinka kabi asarlarini o'zbek tiliga tarjima qildi. Bu manbalar ham o'zbek tarjimashunosligi tarixida o'ziga xos qiymat kasb etadi. Romanlari. O'tgan kunlar romani. Abdulla Qodiriy nomi tilga olinganda bir entikib hayratlar bilan Otabek va Kumush, Anvar va Ranolar taqdirini esga olmaydigan o'zbek ziyolisi,
adabiyot muhibi topilmasa kerak. Adibning badiiy so'zida betakror joziba mujassam bo'lgani bois, o'tgan kunlarni necha topqir o'qilsa ham odam to'ymaydi, zerikmaydi, qayta o'qishga zarurat sezaveradi. Roman zavq-shavq bilan yutoqib o'qiladi. Qayta o'qishda asarning yangidan-yangi qirralari ochilib boradi. Bir o'qilganda e'tiborsiz o'tilgan tasvir va epizodlar boshqa safar diqqatni tortadi. Bu hol tabiiyki, adibning obraz yaratishga mahoratiga, inson qalbini chuqur anglashiga, voqea hodisalar bayon usuliga tegishlidir. Darhaqiqat, Abdulla Qodiriy o'tgan kunlar romanini yozish bilan o'zbek romanchilik maktabiga asos soldi. Yuksak talant egasi yosh adib qalamosidan chiqqan birinchi o'zbek romani favqulodda bir muvaffaqiyat va shuhrat qozondi. Roman 20. asrning 20. yillarida yozilgan bo'lsa ham, uning bosilishi kechikdi. Boshidagi bir qancha fasl dastlab Inqilob jurnalining 1923-1924 yilgi sonlarida chiqdi. Keyin 1925-1926 yillarda har bir bo'limi alohida kitob holida nashr etilib, qo'lma-qo'l bo'lib o'qildi. O'tgan kunlar yozilgan davr o'zbek xalqi uchun millatning erki, ozodligi, mustaqilligi, jahondagi o'rni masalasi hayot-mamot ahamiyatiga molilik edi. Abdulla Qodiriy o'z davrining ilg'or ziyolisi sifatida vatan va millat taqdiri ustida astoydil qayg'urdi. O'zicha najot yo'lini izladi. Zamon talatoblari adib qalbini istirobga soldi. O'tgan kunlar romani orqali yozuvchi xalqning milliy ongi shuurini uyg'otmoqchi bo'ldi. Unda tariximizning eng kir, qora kunlari, yurtni mustamlaka balosiga giriftor etgan keyingi noaxil xon zamonlardan bahs yuritdi. O'tgan kunlar romani qamrab olgan voqea hodisalar doirasi benihoya keng. Unda xilma-xil insoniy taqdirlar, ijtimoiy, siyosiy, ma'naviy, axloqiy, oilaviy, ishqiy muammolar badiiy talqin etiladi. Biroq ular orasida vatanparvarlik, millat dardi, inson qadri kabi masalalar alohida ajralib turadi. Asarning bosh qahramonlari Otabek va Yusufbek hojilar shu yurt istiqloli, farovonligi, osoyishtaligi yo'liga hayotini, jonini tikkan fidoyi kishilar qiyofasida tasvirlanadi. O'tgan kunlar bamisol ulkan va tiniq ko'zgu. Unda o'zbek millatining muayyan tarixiy sharoiti, vaziyatdagi turmushi, urf-odatlari, ruhiy ma'naviy dunyosi, bo'y basti, qiyofasi keng ko'lamda aniq ravshan gavdalantiriladi. Romandagi uchlik oshiq, ma'shuqa va ayyor bir qarashda an'anaviy ishq dostonlarini ham eslatadi. Unda Otabek bilan Kumushning toza muhabbati, ishqiy kechinmalari, baxti va baxtsizligi juda zo'r mahorat bilan tasvir etiladi. Asardagi juda kam insonlar qalbidan chuqur joy oladigan bir durri bebaho ishq muhabbat tuyg'usiga doir inji tafsilotlar kitobxonni hayajonga soladi. Otabek bilan Kumushning saodatli onlardan mahrum etgan fojiaviy sahnalar kishini chuqur o'yga toldiradi. Muallif oshiqlarning ishqiy sarguzashtlari bahonasida muayyan tarixiy davrni, Turkistonning rus bosqini arafasidagi ahvoli qora kunlarni ko'z oldimizda gavdalantiradi. Abdulla Qodiriy Otabek bilan Kumushning ishq tarixini yozar ekan, ayni damda o'lkaning tutqunlikka tushishining bosh sababi jaholat, qoloqlik va o'zaro ichki nizolardir degan fikrni bag'oyat ustalik bilan asarning mohiyatiga singdiradi. O'tgan kunlarni o'qigan o'quvchi haqiqatan ham go'zal qahramonlar bilan yonma-yon yuradi. Ularning g'am tashvishlariga sherik bo'ladi. Boshiga kulfat tushsa, xafalanadi, shodligida quvonadi. Ayniqsa, kitobning oxirgi epizodlaridagi fojiali manzaralarni o'qib yig'laydi. Ayriliqdan ko'ngli o'ksiydi. Taqdirning imzosi qoshida lol qoladi. Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romani taqdir shamolining tafsilotlari-yu tavsiflari va tasvirlari yo'lida dunyoga keldi. Zotan, agar taqdir shamoli bo'lmaganda Otabek Kumushga ro'paro kelmas edi. Agar taqdir shamoli yurmaganda Otabek Kumushga uylanmas edi.
Agar taqdir shamoli yilmaganda Marg'ilon bilan Toshkent orasidagi shirin va ochiq sarguzashtlar u o'zbek oyimning orzu havas yo'lidagi o'jarliklari yuz bermas edi. Agar taqdir shamoli esmaganda Kumush va Zaynab kundosh ham bo'lmas edi. Agar taqdir shamoli. Nazarimda Abdulla Qodiriy romanlarining umrboqiylik asoslarini eng avvalo adib shaxsiyatidan, dunyo qarashini shakllantirgan zamindan, adabiyotdagi abadiy mavzularni maromiga yetkazib tasvirlashidan, so'zining ruhiyatga ta'siridan va shu singari ko'zga ko'rinib ko'rinmay turgan hamda hisga ta'sir etib etmay turgan qator unsurlardan izlash kerak. Biz ko'p hollarda o'tgan kunlarni mutolaa qilganda nima uchun Otabek Marg'ilondan uylanadi? Nega 2 marta uylanadi? Nima sababdan Kumush o'ldi? Zaynab jinni bo'ldi degan savollarni xayoldan o'tkazamiz. Aslida roman jiddiy kuzatilsa, adib o'rni-o'rni bilan barcha jumboqlarni taqdir hukmiga bog'lab o'tganligi yaqqol ko'rinadi. Abdulla Qodiriy qahramonlari tabiiy ravishda taqdiri azal hukmi ostida harakat etadilar. Ba'zi o'rinlarda adib o'z qalamining ojizligini tan olishi ham shundan bo'lsa, ajab emas. Yozuvchi qahramonlarni sudramaydi, majburlamaydi. Ular yakunga o'z tabiatlari mantig'iga ko'ra tabiiy boradilar. O'tgan kunlar romanining ma'no mundariji doirasi nihoyatda keng. Unda turli insoniy taqdirlar, ijtimoiy, siyosiy, ma'naviy, axloqiy, oilaviy, ishqiy muammolar qalamga olinadi. Biroq ular orasida yurtning taqdiri, mustaqilligi masalasi alohida ajralib turadi. Binobarin el yurtning saodatli istiqboli va birligi masalasi romanning asosiy pafosini tashkil etadi. Romandagi har bir qahramonda joziba bor. Ularning ko'ngli, ma'naviy qiyofasi ko'zga ko'rinib turadi. Yuraklarning urishlari eshitiladi. Asosiy 2 darajali va hatto epizodik qahramonlarning fikrlari teran, mulohazalari hikmatlar bilan to'yingandir. Rahmat, Akram Hoji, Oysha buvi, Oybadoq, Ali va boshqa qator epizodik obrazlar o'zining yorqin qiyofasi, latif so'zlari bilan esda qoladi. Asar avvalidagi bir yig'inda majlis ahli Turkistonning o'sha paytdagi holatini tahlil qiladi. Ziyo Shohchi, bizning shu holga tushishimiz o'zi fil huyimizdan deydi. Otabek esa ijtimoiy tubaylikning sababini ittifoqsizlikda, o'zaro nizolarning avj olganida, buzg'unchi va nizochi unsurlar tomiri yoyib, har zamon sodda xalqni halokat chuquriga qarab tortishida deb biladi. Abdulla Qodiriy 19. asr oxiridagi Turkistonda kechayotgan ahvoldagi chuvalgan ipning uchini topib bergandek bo'ladi. Darhaqiqat, xalqning obod va ozod turmushini dil-dildan istagan Abdulla Qodiriydek bir insonning ma'naviy estetik dunyosiga ham bunday fikr-mulohazalar begona emas albatta. Romanning asosiy qahramonlari Otabek va Yusufbek hojilar shu yurt farovonligi va osoyishtaligi yo'lida hayotini, jonini tikkan fidoi kishilar qiyofasida tasvirlanadi. Abdulla Qodiriy o'tgan kunlar romanida Yusufbek hojini aynan hojiligi e'tibori bilan yuksak bir maqomga ko'tarib qo'ygandir. Bu qahramon maishiy ijtimoiy jihatdan aql zakovati va fahm farosati, go'zal odobi, muomala munosabati, qo'yingki barcha fazilatlar bilan ajralib turadi. Bu nur yuzli siyoma taladidan taralgan yog'du butun roman borlig'iga oydinlik bag'ishlaydi. Adib Yusufbek hoji zimmasiga katta yuk yuklaydi. U o'zaro mahalliy ziddiyatlarning zararini yaxshi biladi. Qipchoqning qirish ishini qoralaydi. Aksincha, bir millatning ikki qavmini ularni chin yovg'a beriladigan kuch uchun ittifoqchi sanaydi. Noo'rin isyonga otlanayotgan olomonga qarata biz qipchoqqa qilich ko'targanda o'ris bizga to'p o'qlaydir. Siz dunyoda o'zingizning yagona dushmaningiz qilib qipchoqni ko'rsangiz, men boshqa yovni har zamon o'z yaqinimga yetgan ko'raman degan so'zlarni aytadi. Biroq hojining istagiga qarshi qirg'in bo'lib o'tadi. Buning ustiga ustak, Otabek ham otasining bu ishda qo'li borligidan shubhalanib, hojining ko'ngliga ozor yetkazadi.
Yusufbek hojining o'zini oqlab, masalaning tub mohiyatini tushuntirgandan so'ng aytgan quyidagi so'zlari bu shaxsning chindan ham ulug'vorligini yaqqol ko'rsatadi. Men ko'p umrimni shu yurtning tinchligi va fuqaroning osoyishi uchun sarf qilib, o'zimga azobdan boshqa hech bir qanoat hosil qila olmadim. Ittifoqni ne el ekanini bilmagan, yolg'iz o'z manfaati shaxsiyasi yo'lida bir-birini yeb ichgan mansabparast, dunyoparast va shuhratparast mutahamlar Turkiston tuprog'idan yo'qolmay turib, bizning odam bo'lishimizga aqlim yetmay qoldi. Biz shu holda ketadigan, bir-birimizning tegimizga suv qo'yadigan bo'lsak, yaqindirki urus istibdodi o'zining iflos oyog'i bilan Turkistonimizni bulg'atar va biz bo'lsak, o'z qo'limiz bilan kelgusi naslimizning bo'yniga urus bo'yindirig'ini kiydirgan bo'larmiz. O'z naslimizni o'z qo'li bilan kofir qo'liga tutqin qilib toshirguvchi biz ko'r va aqlsiz otalarga Xudoning la'nati albatta tushar o'g'lim. Bolalarning muqaddas gavdasi madfun Turkistonimizni to'ng'izxona qilishga hozirlangan biz itlar yaratguvchining qahriga albatta yo'liqarmiz. Ota va o'g'il gurungida aytilgan bu gaplar katta ijtimoiy qiymatga ega. Hojining bu masalalarda o'z qarashi, o'z gapi bor. Shuning uchun uning o'tkir va haq gaplari Otabekni uyalib yerga qarashga majbur etadi. Abdulla Qodiriy romanida O'zbekning sokin oilaviy hayot tarzini ham, kundosh kelinlar orasidagi o'zaro nizolar va ularning yechimini ham juda ishonarli, bag'oyat mahorat bilan tasvirlaydi. Romandagi tasvirlarga ko'ra, Yusufbek hoji agar ikki kelin o'rtasida so'z chiqqanini goho eshitsa, ikkala kelinni o'z oldiga chaqirib nasihat qiladi. Avvalo kumushdan o'pka qilib, "Oyim, har nima siz kattasiz, Zaynab yosh, kattadan kichikka shafqat lozim, mundoq yaxshi emas" degan gaplarni aytdi. So'ng Zaynabga nasihatlar qiladi. Keyin ikkisini duo qilib, bir-biriga salom berdiradi. Qaynona kelin munosabatlari ham Yusufbek hojidagi dono donishmand oila rahbari nazaridan chetda qolmaydi. Romandagi juda tabiiy obrazlardan biri bo'lgan O'zbek oyim bilan Yusufbek hoji, Mirzakarim Qutdor bilan Oftoboyi munosabatlari ham butun salobati, insoniy fazilatlari bilan o'quvchi tasavvuriga muhrlanadi. O'tgan kunlar xayoliy va hayotiy omillar uyg'unligida maydonga kelgan ulkan bir ma'naviyat qasridirki, uning ichkarisiga kirgan odam insoniyat abadiyatiga daxldor tushunchalarning badiiy talqiniga, eng nafis his-tuyg'ularning betakror tasviriga, o'zaro chambarchas bog'langan ijtimoiy va individual holatlar zanjiriga duch keladi. Aqli hayron qoladi. Bilasizki, o'tgan kunlardan hayot nafas ufurib turadi. Qahramonlar siz bilan bir havodan nafas oladi. Ularning yurak urishlari eshitilgandek bo'ladi. Go'yo Otabek bilan yonma-yon yurasiz. Ziyofatlarda birga o'tirasiz. Siz o'shami degan hayajonli savolni xotira devoriga muhrlab qo'yasiz. Yuzlardan nur yog'ilib turgan Yusufbek hojining purhikmat o'g'itlaridan bahra olasiz. Kumushning achchiq qismatini ko'rib, beixtiyor ko'zlaringiz yoshlanadi. Zaynabga bechora deysiz. Majnuna deysiz. Xullas, asardagi salobat va mahobat, yozuvchining ichki maniralari va mahorati sizni o'ziga rom etadi. Negaki, romanda jon bor, tiriklik bor. Unda ikki eshik orasidagi umr mohiyati mujassam. So'z vositasida obraz yaratish yuzasidan ezmalanib, buljirab o'tirishga zarurat yo'q. Aynan so'zning ta'siri bois kumush o'lgan sahnada xong-xong yig'laydi kitobxon. Aytmoqchi, bu epizodning o'zi yig'lab yozilgan. Demak, adibning titragan, ichgan, o'ksigan yuragi shu sahifalarga ko'chgan. Badiiy ijoddagi bir qonuniyat shuki, mujmal tasavvurlar mujmal ifodalanadi. Yozuvchisini kuldirmagan hajviy o'quvchisiga ham ta'sir ko'rsatmaydi. Yig'lab yozilgan sahifalar yig'lab o'qiladi. Chinakam adibning estetik dunyosi, ko'rkam so'zi, san'atkorning pokiza ko'ngil manzaralari umrboqiy sahifalarda aks etadi. Xo'sh, xotirlaylikchi, Abdulla Qodiriy kumushni qanday so'zlar bilan tasvirlagan edi? Majzub, juda beg'ubor va begidir. Agar esingizda bo'lsa, romanning avvaldayoq kumush ruhiyatida ham g'alati bir parishonlik kezadi. U ham Otabekka o'xshab allatovur bo'lib yuradi.
o'zini g'alati sezadi. Adib Kumushning o'sha holini juda go'zal, quyuq obrazli til bilan quyidagicha chizadi. Uning to'riga solingan atlas ko'rpa, par yostiq quchog'ida sovuqdan erinibmi yoki boshqa bir sabab bilanmi uyg'oq yotgan bir qizni ko'ramiz. Uning qora zulfi par yostiqning turli tomoniga tartibsiz suratda to'zg'ib, quyuq jingilak kiprik ostidagi tim qora ko'zlari bir nuqtaga tikilganda, nimadir bir narsani ko'rgan kabi qop-qora kamon o'tib ketgan nafis qiyiq qoshlari chimirilganda, nimandir bir narsadan cho'chigan kabi to'lg'on oydek g'uborsiz oq yuzi bir oz qizilliqqa aylanganda kimdandir uyalgan kabi. Bu o'rinda so'zlar marjondek terilgani sezilib turibdi. Yoki aynan ana shu qahramonning boshqa bir epizoddagi ruhiyati ifodasida ham yozuvchi bor badiiy mahoratini ishga soladi. Ariqning musaffo tiniq suvi yuvoshgina oqib kelar. Kumush bibining qarshisiga yetganda bu yoki uning ta'zimi uchun sekingina bir charx urib qo'yar. O'z ustida o'ltirgan sohiraning sihriga musahhar bo'lgan kabi tag'i bir kattaroq doirada aylangach, ohistagina ko'prik ostiga oqib ketar edi. Ariq suvining nihoyatsiz harakatini uzoq ko'zdan kechirib o'tirgach, qo'l uzatib suvdan oldi va yuzini yuvdi. Uning yuzini o'pib tushgan suv tomchilari bilan ariq harakatga kelib chayqaldi. Go'yoki suv ichida bir fitna yuz bergan edi. Nozik oyoqlar toldilar shekillik, sadaf kabi oq tishlarini bir ikki qaytarib chaydi. Ariq bo'yini va uning suvlarini tashlab ketdi. Bundan kelgan sohirining sihriga muzaffar bo'lgan birikmasidagi sihrun o'zagidan yasalgan ikki so'zning bo'ysindirilgan ma'nosidagi musaffarga ohangdoshligi ham, yuzini o'pib tushgan suv tomchilari ifodasi ham, oyoqlar toldilar shekillikdagi ikkita lar qo'shimchasining hurmat va ko'plik anglamidan o'zgacharoq nafosatiyu nozik sifatlashi hamda sadaf kabi oq tishlar o'xshatishi ham barcha-barchasi bin hoya go'zal. Qodiriy sohir qalami ostidan chiqqan aksar toza qahramonlarning ichu tashi jozibali, o'zi suyukli, so'zi ta'sirli. Chunki adib so'z so'zlashda uzoq andishaga boradi. Quruq bayon o'rniga voqelikni, insonni tasvirlashni muhim sanaydi. Mumtoz adabiyotshunoslikda kam so'z bilan ko'p ma'nolar bayon etish san'atiga ijoz deyiladi. So'zning ijoz maqomi Abdulla Qodiriy nasri poetikasiga, qahramonlari nutqiga ham xos. Otabekni ikkinchi marta uylantirish havasida yurgan o'zbek oyim bir kuni Hasanali bilan gap talashib aytadiki, "Sandek soqoli uzun, aqli qisqadan kengash so'rab o'ldirgan men ham ahmoq." O'zbek oyimning gapga usta qilinganini qarangki, bu o'rinda xalq orasida ayollarga nisbatan aytib kelinadigan nisbiy ta'bir Hasanaliga moslanadi. Shokirbekning Otabekka evrilish sahnasi ostonasida usta alim yomonning janozasidan yaxshining hikoyasi foydalilik deb somiylikka hozirlanadi. Bunday nuqta sen, men, uzun qisqa, yaxshi bilan yomon, janoza bilan hikoya so'zlari zidlanadi. Yusufbek hoji bir yig'ilishda bu soqol shu el qayg'usida oqardi. Bu ko'ngil shu manfaatparastlar ta'sirida qoraydi degan gaplari semantikasi qarshilidir. Yusufbek hojining o'z nafsiga nazari, ma'lumoti va e'tirofidagi soqolning oqarishi yoki ko'nglining qorayishi tasavvurni toza bir inson umrining yo'llari tomon yo'llaydi. Aslida vaziyat xarakterning kontrastli qiyosli tasvirini romanning dastlabki sahifalarida, ya'ni karvonsaroyda Otabek tushgan hujra yoki Otabek bilan xomut xarakteri bayonida yo'q ko'rinadi. Adib bu badiiy san'atdan romanda juda ko'p va o'rinli foydalanadi. Ba'zan kundoshlarning ma'naviyati, sajiyasi har jihatdan taqqoslanadi. O'z maqsadi yo'lida yangi qahramonlarni sahnaga olib chiqish jarayoni roman oxirlab qolganida ham davom etadi. Adib romanning Xushro'y bibi va Zaynab faslidagi Xushro'y uzun bo'yli, qotmaroq va zarcha tanglik edi. Zaynab qisqa bo'y, go'shtor va oq tanglik edi. Xushro'yning xarakteri yengil va lafzi tez edi. Zaynab loppos va 10 so'zga arang bitta javob qaytaradirgan edi degan opa-singillar tabiatining qiyosidan tasavvur to'lishadi. O'tgan kunlarni qayta o'qish jarayonida uning yangidan yangi qirralari ochiladi. Bir o'qilganda e'tiborsiz o'tilgan epizodlarga boshqa safar diqqat qaratiladi.
Bu hol, tabii ki, adibning obraz yaratish mahoratiga, inson qalbini chuqur anglashiga daxldor hodisadir. Zero, ko'rkam adabiyotdagi san'at dunyosidagi poetik nutq muhim sanaladi. So'z vositasida manzara, ruhiyat va obraz chiziladi. Umummatinga umr otilgan o'q ermish. O'rinsiz chiransang, biling sinadi. Egasini siylagan itiga suyak tashlar singari xalqona hikmatlar singdiriladi. Umuman olganda, xalq maqollari har qanday millat adabiy tilining fasohat va balog'atini ko'rsatadi. O'rnida qo'llangan maqol badiiy asarga ko'rk bag'ishlaydi. Bunday hol Abdulla Qodiriy asarlari tilida ko'p kuzatiladi. Xususan, yaxshi niyat yorti mol, dardi yo'q kesak, ishqi yo'q eshak, osilsang ham baland dorg'a osil, sut bilan kirgan jon bilan chiqar. Kelinni kelganda ko'r, sepini yoyganda ko'r. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas. Qo'rqoq oldin musht ko'tarar kabi maqol va iboralar ko'p uchraydi. Ulardan ayrimlari sallavhaga ham olib chiqilgan. Abdulla Qodiriyning asarlaridagi estetik go'zallik bevosita mahoratga, yozuvchining izlanishlari, ijodning mehnat mashaqqati faqat san'atkorgagina xos nazari bilan ham bog'liq. Zero Jo'qumboyning o'z e'tirofiga ko'ra, u materiallarni, joylarni puxta o'rganadi. Bu jarayonda eng mayda detallarga ham diqqat qaratadi. O'tgan kunlarni yozishdan avval adib voqealar kechadigan joylarni ko'radi. Turli ko'chalardan yuradi, qabristonda tunaydi va xon o'rdalarini sinchiklab o'rganadi. Masalan, Qo'qon o'rdasining qopisini shunday beradi. Ayniqsa, darvozaning ikki biqinidagi og'irmagul tarzi bilan ishlangan guldastalar, darvoza ravog'idagi genchdan qabartirilib yasalgan bo'rtma naqshlar, gullar hali o'zlarining nafosatlarini unchalik yo'qotmagan edilar. Juda nafis so'zlar bilan berilgan bunday tasvirlar adibning sinchkovligini anglatadi. Aniq tasavvur qilingan manzaralar tiniq tasvirlanadi. O'z o'rniga tushgan yorqin so'z yolqini tafakkur puchmoqlarini yoritadi. Abdulla Qodiriy romanlarini o'zbek adabiy tilining zamonaviy ko'rinishda shakllanayotgan bir davrda yozdi. Adabiy tilning rutbasi, maqomi yuksalishda adibning xizmati katta bo'ldi. Til millatni birlashtiruvchi qudratga ega qadriyatdir. Qodiriy shunos olimlar fikriga e'tibor berilsa, Abdulla Qodiriy toshkentlik bo'la turib, o'z romanlarida mahalliy sheva unsurlarini umuman qo'llamaydi. Hatto qahramonlarning nutqini individuallashtirishda ham boshqa badiiy vositalardan foydalanadi. Demak, adib shu zaylda bor mahorati bilan o'zbek adabiy tilining boyligini, o'zbek tilining keng imkoniyatlarini namoyish ham qiladi. Masalan, ul turgan joyda qoziqdek qoqilib qolgan edi. Kechaning qorong'iligi ustida mevalarning quyuq yaproqlari qo'shilib, bu maydon ayniqsa Otabekning hozirgi ko'ngliga yaqinlashib kelar edi kabi ifodalarda q tovushining takroridan kishi Otabekning o'tqozg'ich tokchadan sopollagan bilan qovuqni olib chaqmoq surtdi. Sham yoqildi. Bu kishi 40 yoshlar chamalik, qonsiz yuzlik, siyrakkina soqollik, qo'y ko'z, ko'p vaqt madrasa riyozatini chekan namo, qotma, uzun bo'ylik bir odam edi kabi jumlalardagi keng unli hamda L, Q va K kabi undoshlar takroridan yuzaga kelgan tabiiy ohang. Tana buzoqning turqi tug'ganiga tamg'a yoki oldidagi ovni ko'rmay uzoqdagi yovni ko'radi. Xonning qo'yini boqish uchun qovoqlarini belga taqish uchun. Endi ko'rsam, miltiqning o'qidek, pushti gulning to'qidek kelinim bor ekan kabi yuzlab xalqona iboralardagi saj, ritm va latiflik adib asarlarning umum pafosiga, qahramonlari nutqiga joziba baxsh etadi. Bir o'rinda Oftoboyimning egachisini yoshi 50dan oshgan, kulgusi ichiga to'lib toshgan bir xotin tarzidagi qofiya bilan tasvirlaydi. Adib o'zbek tilining naqadar boy imkoniyatlarga egaligini asarlari bilan isbotladi. Qolaversa, ma'rifatli bir ziyoli sifatida o'zbekning so'zi uchun adabiy tilning istiqboli uchun qayg'urdi. Bu uchun haqiqatni biz har doim esda tutmog'imiz lozim. Rivoyat. Nabira bobosidan bu hayot nima deb so'raydi. Bobosi, azon ila namoz orasidir, deydi. Bu nima deganingiz, bobojon? Umr shu qadar qisqami? Ha, shu qadar qisqa,
Ammo bu azon va namoz nima ekanini bilasanmi, bola? Albatta bolakay uning ma'nosini bilmas edi. Azon. Bu namozsiz azondir. Ya'ni odam tug'ilgan payti qulog'iga azon aytiladi. Ammo namoz o'qilmaydi. Namoz. Bu azonsiz namozdir. Ya'ni inson o'lganda janoza namozi o'qiladi. Ammo azon aytilmaydi. Men shuni nazarda tutdim toychog'im. Rivoyatning mazmuni shunday va negadir menda Abdulla Qodirning o'tgan kunlari cheksiz zamon qarshisida bir necha soniyaga o'xshagan inson umrining suratini abadiylashtirgan roman xronotopik jihatdan shu rivoyat ichiga joylashgandek ta'sirot qoldiradi. 1264-chi hijriya, dal foyining 17-chisi. Qishki kunlarning biri. Quyosh botgan, tevarakdan shom azoni eshitilardi. Roman shunday boshlanadi. Azon roman tavalludi. Shaytonlarni quvlash marosimi deya tushundik. Azon birinchi eshik ostonasi. Zotan boboning nabiraga bergan o'gitiga ko'ra hayot bu nihoyatda qisqa. Azon va namoz oralig'idir. Oraliq masofa cheksizlikka nisbatan bir lahza, bir lahzaga nisbatan cheksizdir. Bu oraliqda inson umri Otabek, Kumush, Zaynab, Yusufbek hoji, O'zbek oyim va hokazo qahramonlar umrining mohiyati mujassam. Zotan bu oraliqda baxt va baxtsizlik, visol va ayriliq, quvonch va fojia, g'am tashvish va surur yonma-yondir. O'tgan kunlarning ilk sahifasidan azon ovozi eshitilsa, oxirida Kumushning o'lim to'shagida yotgan holatining azonsiz namoz, janozaga Toshkentning har bir mahallasidan deyarli kishilar qatnashgani bayon qilinadi. Shuningdek, roman xotimasida Otabekning jangda, urus bilan to'qunishmada qahramona urushib shahid bo'lgani haqida xabar beriladi. Otabek shahidlar silkiga tiziladi. Yusufbek hoji xatmi Qur'on qilib yurtga osh berdi. O'zbek oyim qora kiyib ta'ziya ochdi. Roman shu jumlalar bilan tugallandi. O'tgan kunlarda sir bor, joziba bor, ohangrabo bor. Agar kitobxon bu kabi sifatlarning hamma-hammasini to'la-to'kis anglab olsa yoki adabiyotshunoslar kashf qilib qo'ysa, romanning qiziq joyi qolmaydi. Roman umri tugab qoladi. Bu romanni o'qigan har kim o'z tabiga mos ma'naviy ozuqa oladi. Ko'p narsani anglaydi, tushunadi. Ammo romanda yana hali anglanmagan, tushunilmagan sirli, yashirin nuqtalar mavjudligicha qolaveradi. Abdulla Qodiriy ijodiy merosidan, xususan o'tgan kunlar romanidan bahramand bo'lish bu doimo davom etadigan, avlodlar nazdida yangilanib turadigan sog'inchli, ayni damda o'tmishga aylanmaydigan adabiy va abadiy qadriyatlar sirasiga kiradi. O'tgan kunlar romani orqali haqiqatan ham o'quvchi adibning o'zi aytmoqchi turmushni, tarixni, siyosatni, odobni, tilni o'rganib oladi. Mehrobdan chayon romani. Abdulla Qodiriy ikkinchi yirik asari Mehrobdan chayonni 1928 yil fevralda yozib tugatdi. Roman 1929 yili Samarqandda bosilib chiqdi. Asarda xon zamonidagi xalqning hayoti, saroydagi kirdikorlar bilan birga muhabbatlik ikki yosh qalb egasi Anvar va Ra'nolar ishqining ziddiyatli visol tarixini g'oyatda ta'sirchan tasvirlaydi. Gerchi bu roman mavzui ham 19. asr hodisalaridan keyingi xon zamonlaridan olingan. Turkiston hukmdorlarining keyingi vakili Xudoyorxon davridagi o'zboshimchaliklarni ko'rsatishga qaratilgan bo'lsa-da, unda roman yozilgan davr ruhi kuchli. Asarni Mehrobdan chayon deb atash ziyoli ulamolardan qahramon qilib tanlashdan murod muqaddas dargoh sajdagohdan chiqqan o'sha dargohga munosib, munofiq, qallob, tuban kimsalarga, hasadgo'y e'tiqodsiz kishilarga ishoradir. Romanda Anvar bilan Ra'noning sevgi sarguzashti, qalb nazokati shoirona tarannum etilgan.
Maktabdor Solih Maxtumning realistik obrazi adabiyotshunoslikda yozuvchining jiddiy yutug'i, kashfiyoti sifatida e'tirof qilingan. Asardagi Anvar bilan Rano obrazlari bir qarashda romantik qahramonlardek ta'surot qoldiradi. Barkamollik, aql-zakovat, do'stga, sevgiga sadoqat, erk, adolat yo'lidagi shijoat bobida ular afsona, doston qahramonlarini eslatadilar. Ishqiy mulohazalar bobida bu ikki yosh juda erkin, oralaridagi gap-so'zlar bir qadar kitobiy, shoirona. Masalaga sinchiklab qaralsa, Anvar va Ranodagi favqulodda kitobiy tuyulgan hislatlar, ularning g'ayritabiiy xatti-harakatlari mantiqan va psixologik jihatdan asoslangan. Ular maktab ko'rgan, yaxshi tarbiya va chuqur bilim olgan, sharqning yuksak madaniyati, ezgulik g'oyalarini o'zlari uchun dastur, asosiy maqsad qilib olgan odamlardir. Anvar bilan Ra'noning she'riyatga ixlosi baland ekani, har ikkisida ham she'riy zavq va shoirlik iste'dodlari borligi, xususan Ra'no yaxshigina shoira ekani nazarda tutilsa, ular orasidagi muomala munosabatlarining hayotiy va tabiiyligi o'z-o'zidan anglashiladi. Buning ustiga aql-zakovat, iste'dod bobida Zukko Ra'no hali bolalikni to'la tark etgani yo'q. U ko'pincha kichik ukalari bilan ovungan, o'ynab yurgan holda ko'rsatiladi. Anvarga tush kelganda u birdan ulg'ayib qolgandek. Bolalarcha sho'xlik bilan zukkolik qo'shilib, uning timsolida ajib bir nafosat namoyon bo'ladi. Darhaqiqat, yozuvchining mihrobdan chayondagi realistik mahorati Solih Maxtum obrazida juda yorqin ko'rinadi. Roman haqida ko'p tanqidiy fikrlar aytgan Oybek bu obraz tasviriga kelganda adibning mahoratiga tan beradi. Maxtumning to'la to'kis xarakter tipiklik bilan individuallikni eng muvaffaqiyatli biriktirgan odam obrazi. Maxtum belgili bir guruhning xislatlarini o'zida porloq qabariq gavdalantirgan yig'indi realistik obrazdir. U asardagi hamma personajlar orasida eng jonli, eng yorqin, eng tipik figura deb aytadi. Romanda muallif yengil hazil mutoyiba, kulgi yumor, piching, kinoya kesati, hajv orqali Maxtum tabiatiga xos maqta bo'lmaydigan xususiyatlarni batafsil ko'rsatadi. Bunday xususiyatlarning ichki va tashqi ijtimoiy ildizlarini ham ochadi. Ayni paytda Maxtumning hamma nuqsonlarni yuvib ketarlik fazilatini ham ta'kidlaydi. Nima bo'lganda ham Maxtumning o'z zamonasining eng oldingi domlalaridan, Qo'qon aksariyatining savodxon bo'lishlariga sababchi ustozlardan, hatto ulug' xizmatlariga kishi yetishtirib beruvchi nodir muallimlardan ekanini aytadi. Maxtum shaxsiyatiga xos har ikki jihatning tasdig'i uchun asardan istagancha dalil isbot topish mumkin. Birgina misol, Ranoga xon tomonidan sovchilar kelgan epizod, Maxtum tabiatidagi, ruhiyatidagi ziddiyatni juda ham yorqin namoyon etadigan lavha. Maxtum bu yangilikdan dovdiraydi, miyasi shishadi, ikkilanadi, xonga padari aruslik masalasi uni o'yga toldiradi. Agar boshqa bir no'noqroq qalamkash bo'lganida ehtimol xasis, ta'magir otani hech qanaqa ikkilanishsiz, qiynalishsiz darhol bu ulug' marhamat oldida Anvardan yuz o'girib, xon tomonga o'tkazib qo'ya qolgan bo'lardi. Roman muallifi ixcham tarzda bo'lsa-da, Maxtum ruhiyatidagi o'sha topdagi murakkab, ziddiyatli jarayonlarni, bu odamdagi qiynalishlarni, ko'ngildagi g'ashlik, chigallikni xon tomonidan og'ish sabablarini, ruhiy asoslarini mohirona ifoda etadi. Maxtum ruhiyatidagi shu singari ziddiyatli jarayonlar ifodasi bilan tanishgan kitobxon, garchi u tutgan yo'lni oqlamasa ham, bu odam holatini o'sha topda unga ham oson emasligini sezib turadi. Bu tamagir soddadil qariya xayollar og'ushida ikki yosh baxtiga zomin bo'layotganini ko'rib afsuslanadi. Adib qahramonlarning tashqi qiyofasi tasviri uchun ham eng esda qolarli o'xshatma so'zlar va so'z birikmalaridan foydalanadi. Suyukli qahramonlari tashqi ko'rinishi tasvirida adib so'zlarini marjondek ipga tizadi. Adibning nafratiga duchor bo'lgan mehrobdan chayondagi Abdurahmon domla portretini chizishda ham mahoratini namoyon etadi.
Shunga o'xshash romandagi Solih Maxtum tabiatining o'ziga xosligi bayonida u birov bilan so'zlashganda, ayniqsa bir narsadan taajjublanganda, siyrak va lekin to'g'ri, baquvvat o'sgan soqolini tutamlab, o'ng ko'zini biroz qisib qarashi va o'z nutqida habba deb qo'yishi ham ko'pchilik o'quvchilarga ma'lum gap albatta. Domlaning bu habbasi nima ma'noda qo'llanilar, o'zidan boshqa hech kim bilmaganidek, undan bu to'g'rida izoh ham so'ramagan edilar. Har holda habba ha balla yoki ha barakalla bo'lsa kerak. Chunki ul bir narsadan xursand va rozi bo'lganda aksar habba deb yuboradir. Har qanday vaziyatda ham shu bitta habba so'zining assotsiatsiyasidan o'quvchi tasavvurida Solih Maxtumning qiyofasi aniq gavdalanadi. Badiiy ijodda topilgan va o'rnida ishlatilgan bitta noyob so'zning quvvati ham yozuvchi mahoratidan darak beradi. Mehrobdan Chayonning qiziqlar faslida o'tmishdagi o'ziga xos xalq teatr san'atining namunasini tasvirlaydi. Sahnaga olib chiqilgan qiziqchilarning qochirim va askiyalari vositasida o'zbek tilidagi so'zlarning ko'p ma'nolilik jihatlarini namoyish etadi. Ba'zan bitta so'zning ichki yoki ko'chki ma'nosidan kulgu paydo bo'ladi. Yozuvchi ba'zan qahramonlari tabiatini, xususan haramdagi qizlar fojiasini hazil mutoyiba, o'yin kulgu orqali ochib beradi. Abdulla Qodiriy romandagi Xudoyorxon obrazidan olib bo'ji yasashni emas, balki hukmdor inson siymosini, hayot ziddiyatlari ichra o'z holicha ko'rsatishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. E'tibor berilsa, Abdulla Qodiriy Mehrobdan Chayondagi Xudoyorxon obraziga aynan tilga e'tibor masalasida milliy tuyg'ularni singdiradi. Xudoyor muhr bosish asnosi yozilgan yorliq va nomalarni o'qitib eshitar. Munshilarning eshitilmagan arab va fors so'zlari oraliq to'qilgan yarim turkiy jumlalarga aksar vaqt tushunmas. Enalaring arabqa tekkanmi deb mirzo muftiylarni qoyir edi. Ammo Anvarning yozgan har bir jumlasini musiqiy kabi rohatlanib, tushuntirib, tinglab va shu bala barlarig'indan ham o'qiganroq chiqar deb boshqa mirzolarning yuragiga o't yoqar edi. Xudoyorxonning turkiy jumlalarga alohida qaragani, Anvarning inshosini maqtagani bu muhim gap. Yana bir zarur gap shuki, adib ayni epizoddagi Xudoyorxon nutqiga xuddi tilshunos kabi roman hoshiyasida shunday bir izohni yozadi. Xudoyor qipchoqlar ichida o'sgani uchun tili o'zbekchadir. Enalaring so'zidagi ne harfini ne ravishda qalin so'zlaydir. Bugungi Farg'ona o'zbeklarida ham, ayniqsa qishloqlarda yumshoq ne o'rnida qalin ne ishlatilishi ko'p eshitiladi. Hozirgi isloq qilingan harfimizda bu qalin ne'ning maxsus shakli yo'qdir. Yozganda harflardan bir tovush yasalsa ham, biroq o'qiganda har kim buni o'z mahrajidan chiqara olmas, yangilish o'qur. Bu qalin ne o'zbekchada bir necha so'zdagi ishlatilmay, ko'p so'zda iste'mol qilingani uchun, menimcha alohida bir shakl qabul qilish ehtiyoji his etiladir. Masalan, mashhurlari zang, pang, lang, darang, qalang'i qasang'i, dang, to'ng'uz, shang'i, to'ng'illamoq, to'ng, to'ng'uch va ang'iz, ting boshqalar. Eski ning ne ravishida isloq qilingan. Bu yo'g'on ne ham g harfining ustiga uch nuqta qo'yilib yozilsamikan. Yangilanayotgan adabiy til ustida bahslar, turlicha qarashlar aytilayotgan bir vaqtda adibning milliy til taqdiri ustida bunday kuyinishlarni chin ziyoliga xos fazilat sanalishi lozim albatta. Hech shubhasiz Abdulla Qodiriyning adabiy merosi o'zbek adabiy tilining tarixida alohida bosqich sifatida qaralishiga munosibdir. Chunki adibning qo'llagan so'zlari xalq ichidan tanlab, topib olgan ta'birlari, xalqona badiiy tasvir vositalari bularning bari hozirga qadar har kim uchun tiniq fikr ifodasiga xizmat qilib keladi.
Abdulla Qodiriyning ulkan hajmdagi romanlaridan tortib, oddiygina bir nechta qatordan iborat bildirishnomalarigacha barcha-barchasida teshi tegmagan ta'birlar o'ziga xos poetik nutning betakror namunalari ko'rinadi. Darhaqiqat, oradan salkam bir asr o'tgan bo'lsa-da, bugun ham Abdulla Qodiriyning o'zbek adabiy til taraqqiyotiga qo'shgan beqiyos xizmatlari yurak-yurakdan e'tirof etishga, adibning mahorati qalamiga tahsin aytishga majburmiz. Jo'qinboy ikki asr va ikki turli tuzum chegarasida yashadi. Umri tugab borayotgan xon zamonlari, musulmonobod bo'lgan o'sha zamon odamlari turmushi bilan yangilanayotgan, zamonaviylashayotgan Turkiston ahli hayotini qiyosladi. Shu bois uning asarlari tilida Mumtoz Nasr bilan yangi o'zbek adabiy tilining uyg'unligi aniq kuzatiladi. Eng muhimi, bu poetik til Abdulla Qodiriy asarlariga, xususan moziydan so'z ochgan romanlari mohiyatiga juda mos keladi. Sunilik sezilmaydi. Lozim o'rinlarda yuqori tabaqaga mansub obrazlar tili yoki farmonlari matnini ham individuallashtiradi. Ba'zan Abdulla Qodiriy o'z asarlarida Mumtoz Nasrga xos saj san'atidan ham foydalanadi. Deylik, o'rdalik bir samovarchi devonani so'zlatib, choyxonada 8 yigit, o'rtasida bitta chigit, kakir kukur etar chilim, katta kichik unga yelam. Bu na balo, bu na qazo desa, boshqa bir o'rinda salomnomada boylarga qarata Moskov borib kelibon, minglab foyda qilibon, haftada gap yeyibon, tomga karnay qo'yibon, xalq qayg'usin yemayin, maktab ochay demayin. 50-60 qo'y bergan, 8 kunlab to'y bergan. Turkiston savdogarlarga salom deb yozadi. Bunda savdogarlar xarakteri o'zaro zidlashib, yig'ilgan so'zlar vositasida ochiladi. Abdulla Qodiriy fikr ifodasining qisqa va aniqligini kam so'z bilan ko'p ma'no berish yo'sinini qadrlab, yozishda ortiqcha so'z va jumlalarni qisqartirishdan saboq beradi. Yozganini odamning yolg'iz o'zigini tushunib, boshqaning anglay olmasligi adibga aslo ma'qul kelmaydi. Shu bois yozg'uvchilarimizga nomli maqolasida so'z so'ylashda va ulardan jumla tuzishda uzoq andisha kerak. Yozg'uvchining o'zigini tushunib, boshqalarning tushunmasligi katta ayb. Asli yozg'uvchilik aytmoqchi bo'lgan fikrni hammaga barobar anglata bilishda, orog'a anglashilmovchilik solmaslikdadir, deb ta'kidlaydi. Asar matnidagi har bir so'zga diqqat berib, undan biron so'zni chiqarib tashlash yoki biron so'zni qo'shish masalasida ham qat'iy turadi. Bular eskirmaydigan ibratga loyiq haqiqatlardir. Abdulla Qodiriy asarlari o'quvchilar qo'liga tekkandan buyon o'ksik qalblarga malham bo'ldi. Millatning badiiy tilini, go'zallikka munosabatini shakllantirishda ulkan xizmatlar qildi. Bu inkor etib bo'lmaydigan haqiqatdir. Adolat, haqiqat va jasorat tushunchalari Abdulla Qodiriyning shaxsiy hayoti va ijodiy biografiyasida o'zaro uyg'unlashib, yuksak bir ma'naviy maqomlarga ko'tariladi. Natijada adibning ibratli so'zlari amaliy ijodiy faoliyatiga naqadar mos kelishi namoyon bo'ladi. Ijodkor asarlari xotirasining umrboqiyligi uchun bunday yuksak rutba va uyg'unlik juda ham muhimdir. Yozuvchi mavjud voqelikni, ijtimoiy hayotdagi hodisalarni badiiy talqin etar ekan, o'z g'oyaviy maqsadini anglatish, asar markazida turgan asosiy qahramonlari surat va siyratini namoyish etish uchun turli adabiy usullarni ishga soladi. Ba'zida bosh qahramonni so'zlatib o'zini ko'rsatadi. Ba'zan esa uni butun vujudidan kirlik yog'ilib turgan kimsalarga yoki ochiq ko'ngil, soddadil insonlarga yo'liqtiradi. To'qnashuvlar, mubohasalar, munozaralar, samimiy dilgir suhbatlar va yoki lirik kechinmalar orqali voqealar rivoji yechimiga qarab siljiyveradi. Qahramonlar dunyosi oydinlashaveradi. Shu ma'noda Abdulla Qodiriy Mehrobdan Chayonda Anvarning ma'naviy kamolotini ko'rsatishda Solih Maxtum, Abdurahmon Domla, Zafar Bo'zchi kabi turli toifadagi obrazlardan unumli foydalanadi. Mehrobdan Chayon o'zbek adabiyoti tarixidagi eng mashhur va majsub romanlardan biridir.
Abdulla Qodiriy ma'naviyatidan sizib chiqqan bu totli chashma uzoq zamonlardan buyon tashna qalblarga orom bag'ishlab keladi. Xorigan ruhlarga yengillik, g'amgin ko'ngillarga surur va mag'zun dillarga zavq ulashadi. Romanni o'qiganda adib mehri bilan yo'g'rilgan Anvar, Rano, Nigoroyim va Safar bo'shchilar, qahriga uchragan Abdurahmonlar, taraddudlari og'ushda qolgan Solih Maxtumlar va nihoyat mo'tadil tasvirli Xudoyorxonlar siymosi takror va takror ko'z o'ngimizda namoyon bo'ladi. Abdulla Qodiriy asarlarini oddiy o'quvchi sifatida o'qishim bilan adabiyotshunos sifatida o'qishim orasida katta farq yo'q. Adib asarlarining ham o'quvchisi, ham tadqiqotchisiman. O'qishdan mehr uyg'onadi. Mehrdan hayrat, zavq, shavq, fikr, mulohaza tug'iladi. Olim uchun shunday bosqichlar ilhom manbasi sanaladi. To'g'risi, yuragim ezgulik, shodlik, hayrat, zavq, shavq va boshqa go'zal his-tuyg'ular bilan oshno tutinishini istasa, ko'p hollarda Qodiriy asarlarini qo'lga olaman. Shu majburiyatsiz, ixtiyoriy o'qish asnosida yurakni jiz ettiradigan, ehtimol boshqalarga ham qiziq tuyuladigan va eng muhimi, hozirgacha qodiriyshunoslar e'tibor qaratmagan nuqtalarga ro'baro kelaman. Shunda kitoblar sahifalarida belgilar, chiziqlar, ishoralar, qisqa qaydlar paydo bo'ladi. Ko'chirmaga munosib o'rinlar mo'ljalga olinadi. O'tgan kunlar va mehrobdan chayondek cho'ng san'at namunalarini sinchiklab o'qigan kishi ularni abadiyat koshonasiga olib kirgan jihatlarga qayta-qayta duch kelaveradi. Hayratlanadi. Roman matnida ko'ngilni o'ziga ipsiz bog'laydigan ajoyib joziba, dillarga zavq beradigan lirik ohang bor. Albatta, ushbu nasriy nazm tabiatiga xos fazilatlarni anglash uchun oddiy tovushlar uyg'unligidan tortib, muayyan so'z, so'z birikmasi, gap va jumlalar, badiiy nutq, umuman matn poetikasiga daxldor unsurlar birma-bir kuzatilishi kerak. Xullas, o'tgan kunlar ham, mehrobdan chayon ham o'quvchilar tomonidan sevib o'qilgan, o'qilayotgan va kelgusida ham o'qiladigan asarlar sirasiga kiradi. O'tgan kunlar ham, mehrobdan chayon ham adabiyotshunos olimlar tomonidan har doim o'rganilgan, o'rganilayotgan va o'rganiladigan romanlardir. Satirik ijodi. Abdulla Qodiriy o'zining hajviya, feliton va kichik hangomalarini shartli imzolar bilan e'lon qildi. Uning Julqunboy, Mulla Julqunboy, Kalvak Mahsum, Toshbo'lat Tajang, Dumbul, Ovsar, Shilg'ay kabi imzolari mashhur. Bunday maxfiy taxalluslarni qo'llash faqat Qodiriy yoki mushtumchilargina emas, umuman 20-chi yillar adabiy muhitiga xos xususiyatdir. Hayotning hajviy talqini, ijtimoiy turmushdagi nuqson kamchiliklarning satira va yumor bilan tanqid etish 20-30-chi yillarda ayovsiz ko'rinish olgan edi. Goh to'qima obrazlar, ba'zan aniq tarixiy shaxslarni tilga olgan holda hajviy asarlar yozilardi. Feliton janri juda faol edi. Xususan, bu yo'nalishda Turkiston gazetasi, Mushtum jurnalida yuzlab chiqishlar qilgan. Kuldirib yig'latadigan, yig'latib kuldiradigan Julqunboy 1924-chi yildayoq Feletonlar qiroli nomini oldi. Julqunboy 20-chi asr o'zbek kulgi adabiyotining maktabdorlaridan biri ekanini yaxshi bilasiz. Julqunboy miriqib kulgan va kuldirgan edi. Ba'zan yig'latib kuldirdi va ba'zida kuldirib yig'latdi. Hozirgi qadar adabiyot maydonida urchib yotgan bir xil hajviyalar borki, kuldirmak uchun yoziladi. Biroq kulib bo'lmaydi. O'qigan odam qitiqlasang ham va hatto aqchi to'lasang-da kulmaydi. Abdulla Qodiriy bilan Mushtumda bir necha yil yonma-yon xizmat qilgan Mo'minjon Muhammadjon o'g'li Toshqin, Abdulla Qodiriy har narsaga tanqidiy nazar bilan qarar. Eski xurovat narsalarga g'oyatda dushman edi. Uning har bir so'zidan hajviy ifoda anqib turar edi. U g'oyatda jasoratli, o'z so'zida ustuvor va barqaror, o'tkir satirik va g'oyatda zakovatli edi, deb xotirlaydi adibni. Zotan, Julqunboy o'tkir satirik qalami ortidan g'arazgo'y safdoshlarining tuhmat va bo'xtonlariga uchrab azoblangan paytlari ham bo'lgan.
Abdulla Qodiriyning shartli imzolar ostida e'lon etilgan hajviy asarlarida adib shaxsini topish, g'oyai amolini anglash oson emas. Adibning hajviyalari esa aynan shu xususiyati bilan go'zal. Chunki ularda ma'no qatlamlari qatma-qat. Har so'z, har jumla zamiridagi piching, kinoya va yo chirt-pirtdan tuyqus qandaydir haqiqatni ilg'ash, komik holat bayonidan yig'lash yoki ochilib-sochilib yurak-yurakdan kulish mumkindir. Abdulla Qodiriy hajviya, filyeton va hangomalarda ayovsiz tanqid, aybliga yuzing ko'zing demay tortilgan tarsaki, so'z unqovi kelganda chapanichi do'q popsa, ovsarona daliyona tajahhuli orifona so'z aytish san'ati bor. Abdulla Qodiriyning satirik asarlari xususida gap ketsa, avvalo Kalvak Maxsum va Toshbo'lat Tajang tilga olinadi. Adabiyotshunosligimiz, xususan Qodiriyshunoslik tarixida bu asarlarning turli saviyadagi talqinlari bor. Ta'kidlash joizki, Qodiriyning satirik asarlarini xalq kulgusidan alohida olib tushuntirish aslo mumkin emas. Zotan, dunyodagi mashhur Kichik Saxis, Gargantua va Pantagruel, Revizor singari asarlar bevosita xalq kulgusi bilan bog'liq. Kulgi xalq ijodi. Yozuvchi xalqdan oladi va xalqqa beradi. Abdulla Qodiriy Kalvak Maxzum va Toshbo'lat Tajangni ham, Solih Maxtum va O'zbek oyimni ham o'z xalqi ichidan topdi. Xarakterlarini umumlashtirdi. Sayqal berdi, badiiy poetik libos kiydirdi. Uning turli suhbatlarda, davralarda gap o'g'irlab o'tirishning boisi ham shudir. Adibning Kalvak Maxzumning xotira daftaridan Toshbo'lat Tajang nima deydir hajviyalarining mavjud talqinlarida ularning g'oyaviy badiiy tahlillarida bir yoqlamaliklar uchraydi. To'g'risi, bu ikki g'aroyib kulgi asarida muallif tajohili orifona usullarini qo'llaydi. Badiiy asar mohiyatini muallif fikriga muvofiq ravishda talqin etishda eng birinchi manba matndir. Matn bir tomonda qolib, davr talabi, hukmron mafkura qolibi yoki talqinchi tasavvurida shakllanib qolgan siyqa mezonlar bilan asarga yondashuv noto'g'ri. Bunday hol nisbatan bir yoqlama xulosa tasavvurlarga olib keladi. Talqindagi yondashuv usulini to'g'ri qo'llash uchun yozuvchi dunyoqarashidagi ustuvor mezonlarni, shuningdek, muallifning ikkinchi bir asarida talqin etilayotgan asariga bo'lgan munosabatini ham inobatga olmoq lozim. Adibning Kalvak Maxzumning xotira daftaridan asari ikki qirrali keskir pichoqni eslatadi. Yozuvchi bir tomondan xurofot ildizlarini kesadi. Ikkinchi tomondan dinsiz jamiyat sari yuz tutgan kishilar dunyosiga Kalvak Maxzumning ko'zi orqali nazar tashlaydi. Julqinboyning nisbatan hajman kichik hajviya va hangomalarda kulguning piching, kinoya, kesatiq yo'sinida yuzaga kelganini kuzatish mumkin. Ammo uning Kalvak Maxzum va Toshbo'lat Tajangni xarakter kulgusiga yorqin misolidir. Har ikki qahramon ham o'z holini o'zi bayon etadi. Ulardagi kulgi xalq ichidan olingan iboralar, ko'cha-ko'yning gap-so'zlari, ba'zan so'kinch, xitob va undov vositasida, ba'zan bevosita ish fe'ldan real voqelikka nomuvofiq holatlar bayonidan yuzaga keladi. Abdulla Qodiriy o'z satiralari bilan maktab yaratgan ijodkor. Ijodga havasmandlar ayni dargohda ta'lim olishlari mumkin. Shu o'rinda iste'dodli adib Murod Muhammad Do'stning e'tiroflarini keltirib o'tish maqsadga muvofiq. Qodiriyni biz yoshlar o'rganishimiz zarur ikkinchi fazilati kulgi. Unda kulgining beozor jilmayishdan tortib o'ldiradigan zaharxandagi qadar hamma turidan topiladi. Qodiriy satirasi juda kuchli. Parodiya uslubini qo'llashda Rabli yoki Swiftdan qolishmaydi. Qodiriy satirasida yana bir nuqta borki, bu xolislik. Go'yo yozuvchi befarqday tuyuladi. Qahramonning o'zi gapiradi. To'yib-to'yib so'ziga mas bo'lib gapiradi. Abdulla Qodiriy psixologiyasida tabiatida voqelikka tanqidiy munosabat bildirish kuchli. Voqelikni xoh o'z zamonaviy, xoh tarixiy mazmunda bo'lsin, qat'iy nazar aksar holatlarda hajviy badiiy ruhda talqin etishi shundan. Adib ijodiga xos bu xususiyatlar uning mayda hangomalardan tortib eng yirik hajviyalari mohiyatida, shuningdek yirik jiddiy tarixiy romanlarida ham uchraydi. Munosabat.
Badiy asar mukammal bo'lsa, unda boqiy so'z egasining pokiza tuyg'ulari samimiy tarannum etilsa, nafosatga tashna ilm ma'rifat ahli unga har vaqt qayta murojaat qilaveradi. Abdulla Qodirning adabiy merosi shunday murojaat va munosabatga munosib durdona. Mana bir necha o'n yildirki, qodiriyshunos olimlar adib asarlari, xususan ikki romani yuzasidan juda qimmatli adabiy tarqinlar va tanqidlarni yozishdi. Bir tomondan qaralsa, romanlar hajmidan bir necha bor kattalashib ketgan ilmiy talqinlarda go'yo hamma mulohaza aytilib bo'lingandek ko'rinadi. Biroq o'tgan kunlar va Mehrobdan Chayonning hayotiyligi, badiiy jozibasi bu romanlarni nafaqat yillar va asrlar sinovidan, balki turli noo'rin tanqidlar suronidan ham eson omon olib chiqaveradi. Shu sabab ularga qayta murojaat uchun mavzular topiladi. Ta'kidlash kerakki, Abdulla Qodiriy yozgan asarlarga o'z vaqtida Vadud Mahmud, Abdurahmon Sa'di, Ayn, Miyon Buzruk, Solihov kabi munaqqidlar matbuotda turli yo'sinda fikr bildirdi. O'tgan kunlar romani tanqidiga bag'ishlangan Soti Husaynning alohida risolasi bosildi. Oybek Abdulla Qodiriyning ijodiy yo'li nomli maxsus tadqiqot yozdi. 1935 yili 10 martda Abdulla Qodiriy Yosh Leninchi gazetasining adabiy to'garagida yosh yozuvchilar bilan uchrashadi va u o'z ijodiy tajribasidan so'zlab shunday deydi. Masalan, o'tgan kunlarni yozish chog'ida Marg'ulonga borganimda bir ko'chadan o'ta turib, Namoshon mahallida dog' qilinayotgan zig'ir yog'ining hidi burnimga urildi. Men buni esda tutib qolishga tirishdim. O'tgan kunlarning bir joyiga shu kichkina detal kiritilganida berilayotgan tasvirning yana ham odam ishonarli bo'lib chiqqani esimda. Yozuvchining bu e'tirofga e'tibor bergan Oybek bu parchada tabiat tasviriga qo'shilgan zig'ir moyining achchiq isi kartinani juda jonlantirgan deb yozadi. Shunga o'xshash o'rinlarda ikki ulug' qalb sohibining ko'ngil sadolari hamohanglik, uyg'unlik kasb etadi. Oybek Abdulla Qodiriy badiiy estetik olamini yaxshi angladi. Adib asarlarini talqin va tahlil qilishda jiddiy g'oyaviy badiiy masalalarni o'rtaga tashladi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, Oybekning Abdulla Qodiriy asarlariga munosabatida tanqidiy mulohazalari ham talaygina. Biroq bu fikr mulohazalarini Abdulla Qodiriy to'g'ri ma'noda qabul qildi. Adib muhitni, Oybekning o'sha paytdagi ahvolini, adabiy siyosat o'yinlarini chuqur his qilganiga shubha yo'q. Abdulla Qodiriy adabiy merosi o'zidan keyingi Oybek va boshqa o'zbek adiblari ijodi uchun mahorat maktabi vazifasini o'tadi. Ayni damda qardosh xalqlarning roman nafislari adibni o'zlariga ustoz sifatida e'tirof etishdi. O'zbek adabiyotshunosligida Abdulla Qodiriy hayoti va ijodiga oid o'nlab tadqiqotlar, yuzlab maqolalar yozildi. Avlodlari tomonidan yozilgan asarlar adibning tabiati, asl maslagi, iymon-e'tiqodi, ijod laboratoriyasining ayrim qirralarini ochishga yordam beradi. Zero psixobiografik tadqiq usuliga ko'ra maktublar, turli qo'lyozmalar, kundaliklar, shaxsiy arxiv manbalari qatorida ijodkorning yaqinlari va zamondoshlari yozgan xotiralarining yozuvchi badiiy olamini tushunishdagi qadr-qiymati beqiyos. Nemis olimlari uchun Ekkermanning Goethe bilan gurunglar asari bebaho xazina. Ulug' adibning ma'naviyat mulkiga kirishda sehrli kalit sanaladi. Bir mahal rus adiblaridan Chekhov bilan Gorkiy o'zaro suhbatlarida nemislarga havas kelib, Lev Tolstoyning dono fikrlari isrof bo'layotganidan, unga fidoi kotib yetishmaganidan afsuslanadi. Goethega nasib etganidek, deylik, Tolstoy va Qodiriydek ulkan iste'dodlar yonida Ekkermanlarning istiqomati milliy adabiyotni boyitgan bo'lardi. Har o'tgan kun, har o'tgan davr tarixga, xotiraga aylanadi. Xotiralar esa oradagi masofa kengayib borgani sari soviydi, xira tortadi, yoddan ko'tariladi. Eng qizig'i, agar ijod ahliga oid xotiralar suniy, to'qilgan, g'ayritabiiy bo'lsa, garchi ular zar muqovali kitoblar ichiga joylab qo'yilsa ham, baribir esdan chiqadi.
Chunki ijodkorning insoniyat xotirasiga abadiy muhrlanishi uchun eng avvalo o'quvchilar izlab, topib, suyib, o'ylab, quvonib, yig'lab o'qiydigan asarlari adabiy durdonalari bo'lishi lozim. Abdulla Qodiriy to'g'risida Odil Yoqubov, Pirimqul Qodirov, Tohir Malik, O'tkir Hoshimov, Xayriddin Sultonov, Xurshid Do'stmuhammad, Nabi Boqiy va boshqa o'zbek adiblarining e'tiborga molik asarlari, adabiy maqolalari, suhbatlari paydo bo'ldi. Shuningdek, Qodiriy shunos sifatida ko'plab o'zbek va xorijlik olimlar adibning hayoti va ijodiga munosabat bildirishdi. Xayriddin Sultonovning Rano gulining suvi, Moziydan bir sahifa, Abdulhamid Ismoilning Jillar bazmi yoxud Katta o'yin, Xurshid Do'stmuhammadning Yolg'iz asarlari zamirida o'zbek adabiyotida Abdulla Qodiriyning badiiy obrazi paydo bo'ldi. Adib va uning asarlari hamda qahramonlarga bag'ishlangan o'nlab she'rlar yozildi. Abdulla Qodiriy asarlarining kino va teatr tarqilari yuzaga keldi. Adib asarlari xorij tillariga tarjima qilindi. Bu masalalar maxsus tadqiqotlar uchun alohida mavzular sanaladi. Xullas, Abdulla Qodiriy hayoti va ijodini o'rganish, adib ijodiy merosdan bahramand bo'lish bu doimo davom etadigan, avlodlar nazdida yangilanib turadigan sog'inchli, ayni damda o'tmishga aylanmaydigan adabiy va abadiy qadriyatlar sirasiga kiradi. Jahonga yuz tutgan adib o'tgan 20 asrda uzoq va yaqin xorijda qaysidir ma'noda qodiriyshunoslik shakllandi. Ulardagi talqinlar o'zbek olimlari fikrlariga yaqin turadi. Ba'zilari ma'lumot xarakterida bo'lsa, ayrimlarda o'ziga xos individual yondashuvlar ham kuzatiladi. Amerikada Abdulla Qodiriy ijodini The Relationship of Abdulla Qodiriy's Historical Novels to the Earlier Uzbek Literary Traditions, ya'ni Abdulla Qodiriy tarixiy romanlarining ilk o'zbek adabiy an'analariga aloqasi mavzusida tekshirib, doktorlik dissertatsiyasini yozgan Christopher Michael Murphy adib romanlariga struktural adabiyotshunoslik uslubi bilan yondashdi. Germaniyada Rudolf Radler muharrirligi ostida nashr etib kelingan ko'p tomlik Kindler's Neues Literaturlexikonning 1990-yilda bosilgan 9 jildida Abdulla Qodiriy o'tgan kunlar degan 2 betlik maqola bor. Ta'kidlash joizki, g'arb olimlari umuman xorijlik o'zbekshunoslarning 90-yillarda yozgan ilmiy ishlari 60-70-yillarga nisbatan chuqurroq. Ularda mafkuraviy siyosiy talqinlarga qaraganda qiyosiy ma'rifiy tahlillar ko'proq ko'zga tashlanadi. Shu e'tibordan o'zbek adabiyotshunoslariga yaxshi tanish olmoniyalik olima Gumbolt universiteti professori Ingeborg Baldaufning Auf der Suche nach der Wahrheit, ya'ni haqiqat axtarib degan maqolasini eslab o'tish mumkin. Olima bunda muayyan bir falsafiy tushuncha, haqiqatning evrilishlarini, har davrda haqiqat turli mohiyat tashiganini, shunga ko'ra har zamonning o'z haqiqatlari bo'lishini turli o'zbekcha matnlar ustida tadqiq etadi. Haqiqat tushunchasi jadidchilik, inqilob, millatchilik va g'ayridinchilik ruhidagi matnlarda turlicha aks ettiriladi. Ingeborg Baldauf fikrini jadid adiblari ijodidan olingan ko'chirmalar bilan isbotlaydi. Germaniyada Abdulla Qodiriy hayoti va ijodini o'rgangan olimalardan yana biri Sigrid Kleinhelder. Bu olimani o'zbek adabiyotshunoslari yaxshi taniydi. Kleinhelder o'zining 1993-yili nashrdan chiqqan 279 betlik Sharqona yozish an'anasining rivojlanishi 1910-1934 yillar o'zbek dramasi va nasriy asarlari tadqiqi deb nomlagan kitobining maxsus bir bo'limini Abdulla Qodiriy romanlariga bag'ishlaydi. Turkiston hayotidan Abdulla Qodiriyning 2 romani deya atalgan mazkur bo'lim 20-asrda yozilgan hech bir o'zbek kitobi haqida Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romani xususidagi kabi ko'plab maqola, xotira, latifa va afsonalar tarqalgan emas degan jumla bilan boshlanadi.
so'ng Abdulla Qodiriyning obro'-e'tibori o'zbekcha manbalarga tayanib, o'tgan kunlarning yozilish tarixi, kitobning xalq orasida juda sevib o'qilgani kabi masalalarga to'xtaladi. Zigrid Klaymin xalqalamiga mansub yana bir manba. Die Gestalt des Prosschriftsteller Abdulla Qodiriy im Gesigen und Kulturellen Leben Usbekistans. Ya'ni yozuvchi Abdulla Qodiriyning O'zbekiston ma'naviy ma'madaniy hayotidagi o'rni deb nomladi. Bunda olimaning Abdulla Qodiriy shaxsiyatini, ijodini yaxshi bilish o'z ifodasini topgan. Jo'raqori Botakoz 1961-yili o'tgan kunlar romanini Karachida arabiy imloga asoslangan o'zbek yozuvida o'z mablag'idan nashr qildirib, muhojirotdagi o'zbeklarga bepul tarqatadi. Qismat o'laroq Turkiyada istiqomat qilgan ulkan tarixchi olim Zakki Validey Tog'on o'zining Buyuk Turk eli Turkiston va yaqin tarixi kitobi Abdulla Qodiriyga tegishli fikrlar yozadi. Zakki Validey'ning o'tgan kunlar romaniga bergan bahosi umuman ma'qul. Sharhida romanning sujetini qisqacha gapirib beradi. Tarixchi olimni romandagi tarixiy voqelik va tarixiy shaxslar qiziqtiradi. Asardagi obrazlarga vatanparvar sifati berilishi juda o'rinli gap. 1993-yili Turk kitobxonlari o'tgan kunlarni Ahsan Botur tarjimasida o'qidi. Shuningdek, Abdulla Qodiriy hayoti va ijodiga oid eng keyingi tadqiqotlardan biri sifatida turkiyalik yosh olim Aziz Mirxan yozgan Abdulla Qodiriy va o'zbek romanining tug'ilishi kitobini ko'rsatish mumkin. Abdulla Qodiriy ijodini turk o'quvchilari, ziyolilarga tanishtirishda bu kitobning ahamiyati katta. Ozarbayjonlik olima Olmas Ulvi o'zining O'zbek adabiyoti kitobida Abdulla Qodiriy va Ozarbayjon mavzusiga alohida to'xtaladi. Bu o'rinda o'zbek adabiyotiga tegishli ma'lumotlarni qayd qilish bilan birga o'tgan kunlarning Ozarbayjon tiliga tarjimalari yuzasidan ham ma'lumot beradi. Ma'lumki, 1928-yili Xolid Said va Qamchinbek romanni Ozarbayjon tiliga tarjima qilgan edi. Ayni tarjimaga o'zlari so'z boshi yozib, Abdulla Qodiriyning tarixiy xizmatlari romanning qadr-qiymatiga baho beradi. Asarni Ozarbayjon tiliga tarjima qilar ekan, ayrim o'rinlarini qisqartirganini ham aytadi. Shu boisdan bo'lsa kerakki, romanning yangi tarjimasiga zarurat paydo bo'ladi. Olmas Ulvi ma'lumotlariga ko'ra, o'tgan kunlarni 1960-yili yozuvchi Ishoq Ibrohimov Ozarbayjon tiliga qayta tarjima qiladi. O'tgan kunlar va Mehrobdan chayon romanlari Bad va Smirnova tomonidan rus tiliga tarjima qilinadi. O'z vaqtida Said Rasul Alizoda Mehrobdan chayon romanini tojik tiliga o'giradi. Arno Specht o'tgan kunlar romanini rus tilidan qilgan tarjimasi orqali nemis o'quvchilariga yetkazadi. Umuman olganda, adib asarlarining boshqa xorij tillariga tarjimalarini ham maxsus o'rganish lozim. Abdulla Qodiriy turkman yozuvchilarining ham, xususan Qismat romani muallifi Xidir Deryayevning sevimli ustozi bo'lgani ma'lum. Abdulla Qodiriy yozgan asarlar turli millat o'quvchilarining, shuningdek, dunyoning turli taraflarida istiqomat qilayotgan o'zbeklarning sevimli asarlari sirasiga kiradi. Darvoqe, o'tgan kunlar romani 2017-yil kuzida Afg'onistonning Karvon nashriyotida bosilib chiqdi. Romanni arab imlosiga afg'onistonlik jurnalist, ijodkor va tarjimon Muhammad Hasan To'lqin o'girdi. 2020-yili o'tgan kunlarni ingliz tiliga tarjima qilgan amerikalik tarjimon Mark Riz e'tirofiga ko'ra, o'tgan kunlar romani bosh qahramoni Otabek Jadid edi. U yana ta'kidlaydiki, Abdulla Qodiriy o'z romani orqali jadid sifatida o'z zamonasida kelajak avlodni yaqinlashib kelayotgan xavf-xatardan ogohlantiradi ham. Xullas, Abdulla Qodiriy asarlarining dunyo bo'ylab tarqalish jarayonlari, tarjima, tadqiq va talqinlari 21. asrda ham davom etmoqda. Shuning uchun hozirgi mavjud ilmiy tahliliy asarlar yoniga dunyoning turli millatlari orasidan kelgusida yetishib chiqadigan qodiriy shunoslarning yangidan yangi talqinlari qo'shilishi tabiiy. Hikmatli so'zlari. Kelingiz yoshlar, ziyolilar, bugun g'ayrat qiling. Uxlaganlarni agar qodir esak uyg'otamiz. Biz yangi davrga oyoq qo'ydik. Bas,
Biz har bir yo'sinda ham shu yangi davrning yangiliklari ketidan ergashamiz. Tarixiy romanning bir yaxshi xususiyati shundaki, u bir jihatdan badiiy asar sifatida kitobxonga maroq beradi. Ikkinchi jihatdan o'quvchini bir qadar tarix bilan oshno qiladi. Yozuvchini garchi shaxsan tanilmasa ham, asarlarini o'qib, qanday tabiatli shaxs ekanini g'oyibona bilish, tasavvur qilish mumkin. Chunki u asarlarda asosan o'z tabiatini, ruhini tasvirlaydi. Asar yozsam, ma'lum davongacha qiynalib bezanglab boraman. Keyin menda shunday bir zavq paydo bo'ladiki, asar kechalari tushimga kirib chiqadi. Uni bitirmaguncha ko'nglim tinchimaydi. Har bir asarim bir farzandim, chiroqchimdir. Yozuvchi turmushni har tomonlama o'rganishi, buning uchun uning har sohalardan xabardor bo'lishi kerak. Qisman boshimdan kechirganlarim mening yozuvchi bo'lishimda kattagina rol o'ynagan. Haqiqiy yozuvchi bo'lishni istagan yoshlarimiz ham dastlab shu turmush ichiga kirishlari, uni bilishlari kerak. Bir asarni yozishda avval shu yozmoqchi bo'lgan narsam haqidagi materiallarni puxta o'rganib chiqaman. Men biror joy to'g'risida asar yozmoqchi bo'lsam, o'sha joyni avval necha martaba ko'rgan bo'lsam-da, yana borib, tekshirib, yaxshiroq o'rganib kelaman. Umuman, mayda materiallar o'quvchida yozuvchiga ishonch uyg'otadi. Lekin men har qanday detallarni ham asarga kirgizavermayman. Ularni asarning xuddi joyida tasvir etilayotgan ahvolga, ideyaga to'g'ri kelish-kelmasligini surishtirib ishlataman. Yozuvchi bo'laman degan har bir kishi o'zida mana shunday turmushning mayda-chuydalarigacha kuzata oladigan qobiliyatni o'stirishi kerak. Yozuvchi bo'ladigan har bir kishi adabiyotdagi oqim va maktablarni yaxshi bilib olish kerak. Eng yaxshi yozuvchilarning asarlarini bir necha qaytalab o'qish zarur. O'qiganda ham yozuvchining nima demoqchi ekanini va o'z fikrini qanday yo'l bilan o'quvchiga anglata olganini diqqat qilib surishtirib borish kerak. Shundagina yozuvchilardan hunar o'rganish mumkin. Qalam o'qlog'i adabiyot ketmon bozori emas. Yo'sinsiz ravishda xotiraga kelgan har bir so'zdan jumlalar to'qimoq fazilat sanalmaydi. So'z qolib, fikr uning ichiga qo'yilgan g'isht bo'lsin. Ko'pchilik xumdonidan pishib chiqqach, yangi hayot ayvoniga asos bo'lib yotsin. Fikrning ifodasi xizmatiga yaramagan so'z va jumlalarga yozuvchi aslo o'rin bermasligi lozim. Shundagina iborani kuzatib bosishga yo'l qo'ymagan, mustaqil uslub va ifodaga ega bo'lib, o'zingizning qalamdagi istiqbolingizni ta'min qilgan bo'lasiz. Kishiga ishonish va behuda kuchanish ma'qul gap emas. Birovga orqa qilib, o'zingizda bo'lgan talantning ruhiga fotiha o'qiy ko'rmangiz. 1 soatda emas, 10 soatda yozish, bir qayta emas, 10 qayta tuzatish kishining yordamiga termulishga qaraganda ham foydali, ham umidlidir. Hikoyani sersuv qiladigan narsalardan biri ko'rsatish o'rniga so'zlab berishdir. Agar Ochumelovning buqalamun ekanini uning so'zlari orqali ko'rsatilmay, avtor tomonidan ta'riflansa, dunyo so'z ketar edi. Chexov buni o'zi aytib bermasdan Ochumelovning o'z so'zi bilan qisqa satrlarda ko'rsatadi qo'yadi. Uslub degan narsa til bilishga bog'liq bo'lgan va har bir yozuvchi tilning xarakteri kabi bo'lib tanilgan bir xususiyatdir. Yozishga malaka hosil qilingach, uslub ham o'z-o'zidan tug'iladi. Satru, ya'ni satira turmushdagi yetishmagan va ortiqcha yerlarni ko'z oldimizga mahkum etib ko'rsatuvchi bir oynadir. Komediya deganda nima to'g'ri kelsa, shundan kulavermak emas, balki o'zining tub shartiga muvofiq etib kulmak, uni yozganda mavzuni turmushimizning naqd shirik bir joydan olmoq va shu bilan barobar adabiyot tarozusiga solib yozmoq kerakdir.
Kulgilikni yozganda uni siz yasagan bo'lib ko'rinmang, balki o'zi yasalgan bo'lsin. O'z holini o'zi arz qilsin. Toki o'quvchingizgina emas, hatto kulgida qolgan raqibingizning o'zi ham mojorasiz siz bilan birgalashib kulishmoqqa majbur bo'lsin. Adabiyotda bir necha xil kulgu yo'llari bo'lsa ham, lekin eng mo'tabari xarakter kulgusidir. Adabiyot dunyosida ikki turli tanqid bor. Jiddiy va hajviy tanqid. Jiddiy tanqid o'zining kuzatgan nishonasi ustida o'zgarishlar yasasa ham, ammo ko'pincha avomga majhulroq bo'lib o'tadi. Aytish mumkinki, jiddiy tanqid bahs qilingan masalaning o'z ahliga, ya'ni yuqori tabaqa ziyolilariga maxsus kabidir. Undan so'ng jiddiy tanqid turmushning har bir burchagiga kirib yurish uchun ham tanazzul eta olmaydi. Bu jihat bilan qaralsa-da, u ommaviylik xususiyatidan yiroqdir. Tanqidning ikkinchi xili bo'lgan hajviy tanqid ommaviy deyilsa bo'ladi. Chunki kulgi tanqid turmush bo'ylab uchquvchi burgutdir. Hayot sharoitiga yaramagan zaif, qizg'anch, manfur, muzur shuning singari unsurlar unga yemdir. Hajviy tanqid avomning ruhiga yaqin va his etgan, ammo ifoda qila olmagan masalalarga tarjimondir. Xulosa, hajviy tanqidning tabiatdagi kulgulik unsuri avomning mahbubi, tag'in to'g'risi, uning o'z ijodidir. Bir xalqning bir sohada tutgan mavqei madaniyatdagi darajasiga, ya'ni saviyasiga qarab hukm qilinsa ham, ammo hajviyotdagi darajasi bunga qaramaydi. Xalqning kulgulik dahosi aksari o'sha qavm intiboh tarixining qaldirg'ochi bo'lib ko'rinadi. Masalan, Italiyada Dante, Ispaniyada Cervantes va Rossiyada Gogol kabi mazkur daholarni yetishtiruvchi bosh omil buzuq sharoit edi. Ba'zilar asarlaringizda maqsadga shoshilasizlar deyishadi. Asarning zerikmay o'qilishi ana shu, ortiqcha tafsilotlarga kirishmay maqsadga shoshilishdadir. O'zbek tili kambag'al emas, balki o'zbek tilini kambag'al deguvchilarning o'zi kambag'al. Ular o'z nodonliklarini o'zbek tiliga to'nkamasinlar. Insonda husn bo'lsa-ku, aql zakovat bo'lmasa, u qog'ozdan yasalgan gulga o'xshaydi. Kitobni tushunib mutolaa qilish kerak. Ba'zan tushunib mutolaa qilishning o'zi kifoya qilmaydi. Fikrlar tez unutilishi mumkin. Bunday hollarda ayrim zarur fikrlarni yod olish kerak bo'ladi. Hamma til ham qo'shni tillardan qarz oladi. Busiz iloji yo'q. Asar faqat o'z tilidagina yozilsa, shirasiz, quruq chiqadi. Yozuvchi o'z xalqining tilini, folklorini kamol o'rganishi shart va bir necha tillarni, ayniqsa yaqin qo'shni tillarni bilishi fazilat. Shundagina tili boyiydi, asari jonlanadi. Biz haqiqatni hayotdan oldik. Hammadan ilgari shaxs o'zini tanisin. Zero o'zini bilmagan o'zgani bilmas so'zi turmush onasining dard chekib tuqqan to'ng'ich o'g'lidir. Shu kungacha manim mezonim vijdonim bo'lib keldi. Bundan so'ng ham jilovim o'shaning qo'lida. Haqiqat ochib so'zlashdadir. Jasorat ayb emas. Biznikilar burg ol desa, bosh olishga hozir. Nima ko'p dunyoda yomon ko'p. Yaxshi ko'p ishni ko'ra olmaguvchi ko'p. O'tgan kunlar romanidan. 1264 hijriy, dal foyining 17-si. Qishki kunlarning biri. Quyosh botgan, tevarakdan shom azoni eshitilardi. Ko'nglingiz farishtalar ko'nglidek. Sizning ham ko'nglingiz. Ikki jon, ikki yurak, go'yoki bittadek bir-birinisini anglar. Birisidan birisiga o'tib yurar edi shu vaqt. Yusufbek hoji nihoyatda ta'masiz, xalq manfaatini kuzatuvchi bir odam ekan. Muhabbat degan narsa juda oz kishilarga nasib bo'ladirg'on bir duri bebahodir.
Modomiki o'z g'arazi yo'lida istibdod orqali el ustiga hukmron bo'lg'unchilar yo'qotilmas ekanlar, bizga najot yo'qdir. Magar shunday g'arazchilarni ular kim bo'lsalar ham ish boshidan quvlash va ular o'rniga yaxshi xolis odamlarni o'tkazish najotimizning yagona yo'lidir. Temur Qoragon kabi dohiylarning, Mirzo Bobur kabi fotihlarning, Farobi, Ulug'bek va Ali Sino kabi olimlarning o'sib ungan va nashu namo qilganlari bir o'lkani halokat chuqurig'a qarab sudrag'uvchi albatta Tangrining qahriga sazovordir o'g'lim. Gunohsiz bechoralarni bo'g'izlab, bolalar yetimxonalarini vayron qiluvchi zolimlar, qurtlar va qushlar yerdan o'sib chiqqan giyohlar qarshisiga nishonadir o'g'lim. Bu soqol shu el qayg'usida oqardi. Bu ko'ngil shu manfaatparastlar ta'sirida qoraydi. Yoshim 65 ga yetib, bir vaqt bo'lsin ibodatimni Janobi Haqqa bevosita yo'naltirganimni va ko'ngil ko'zim ochilib qilgan sajdamni xotirlay olmayman. Bu aldanishim ersa Haq tarafidan bir tanbih. Bo'lmaganlarga bo'lishmoqchi bo'lganim uchun bir kinoyadir. Ayo charx, etting ortiq jabr bunyod. Ko'zim yoshliq tilimda qoldi faryod. Hayotim lolazoridan ayurding. Yoqib jonim, kulim ko'kka savrding. Kumush qabridagi yozuv. Behrobdan chayon romanidan. Agar Farhodning shirin bo'lsa majnunlarning Laylosi, nasib o'lmuş menga gulshan aro gullarning Ranosi. Mirzo. Agar ot etsa Layli haqlidir, qaysning jununidan. Ne baxt Rano xaridoring talab ahlining Mirzosi. Rano. Ishq davosi avom o'ylagancha vasl emas, hajrdir. Zero Vasil ishq o'tini so'ndirguvchi, hajr esa kamolatga erishtirguvchidir. Dunyoda do'sti sodiqni topish qiyin ekan. O'rda arbobi bu kun peshindan biroz ilgariroq mujassam bir vijdon, tog' yurak bir yigit va o'lim sari kulib kelguvchi bir arslonni o'z tarixida birinchi martaba ko'rdi va tong ajabda qoldi. Bu ulug' jasorat bir necha daqiqalargacha zulm itlarini sukutga soldi. Ularni ishdan to'xtatdi. Men ham bir inson, ko'kdan tushgan farishta emasman. O'z ustimdagi g'ibatlardan, hayvoncha qiliqlardan, izzati nafsimga to'qingan harakatlardan achchiqlanaman. Haq hamisha g'olibdir. Haqsizlik ersa mag'lub. Gunohsizni mening ko'z o'ngimda banddan ozod qilinmas ekan, Anvarni bu yerdan chiqara olmaslar. Qiblai olam, dedi va o'zini tashqariga tortib boshlagan jallodlarni arslonlarcha siltab yubordi. Sizda adolat bormi, janob? Qo'rqunch bu hayqiriq Xudoyorni insofga keltirdi. E'tirof. Jahon adiblarining e'tirofi. Jahon adabiyotida uslub jihatdan farq qiladigan 5 ta romanchilik maktabi sayqallanib ko'zga tashlanib turadi. Ular ingliz, fransuz, nemis, rus va hind romanchilik maktablaridir. Endi 6-chi romanchilik maktabi yaratildi. Bu maktabni yaratgan Abdulla Qodiriydir. Yevgeniy Bertels, rus sharqshunos olimi. Abdulla Qodiriy bugungi kunda o'z mamlakatida ham, chet ellarda ham juda kuchli qiziqish uyg'otgan O'rta Osiyo adabiyotining o'sha yillardagi to'lqinli taraqqiyoti boshida turgan adiblardan edi. Nyota Tun, nemis adabiyotshunosi. Haqiqat ochiq so'zlashdadir degan mashhur ibora muallifi Abdulla Qodiriy jadidchilik muhitidan o'sib chiqdi. Uning asarlarida boshqa yozuvchilarning o'sha davrda yozilgan asarlarida bo'lganidek ma'rifiy tarbiyaviy ruh ufurib turadi. Ingeborg Baldauf, nemis olimasi.
Qodirning har ikki romani ikki yechimga ega. O'tgan kunlarda qora xomit ustidan qozonilgan g'alaba baxtli yechimni eslatadi. Vaholanki, bu bilan romanning ikkinchi qismi tugab, uchinchi qismi boshlanadi. Kumush va Otabekning o'limi baxtsiz yechim bo'lsa ham, u realistik yechimdir. U ertaklarda bo'lishi mumkin emas. Mehrobdan chiqqan romanning nihoyasi aslida Ranoning xon saroyiga keltirilishi bilan tugashi kerak edi. Uning otasi to'yga rozilik bergan. Anvar o'zini chetga olgan. To'y sarpolari allaqachon qabul qilinib olingan. Ammo asarda real yechim yo'q. Asarga g'aroyib sarguzashtli hodisani qo'shish natijasida sevishganlar o'sha taqdirdan qutulib qoladilar. Ularning maqsadi o'sha paytda allaqachon Rossiya qo'liga o'tgan Toshkentga yetib olish. Bu yerda ular Qo'qon xonining ta'qiblaridan qo'rqmasa ham bo'ladi. Bu ikkinchi baxtli xodimiga ertaklarda uchraydigan yechim sifatida qarash mumkin. Sigrid Kleinhell. Nemis olimasi. Abdulla Qodiriy tomonidan yozilgan ikki roman tarixiy roman elementlarini ko'rsatishga ancha yaqinlashdi. Shuningdek, ushbu ikki roman ma'lum bir xususiyatlar bilan g'arb romanchiligidan farqlanib, ajralib turadi. Qodiriyning Zaynabga munosabati gumanitar va realistik. Bu munosabat boshqa muallimlarning ayollar tasvirlangan melodramatik shakli asarlaridagi munosabatlardan butkul farq qiladi. Prozada ijod etgan ko'plab yozuvchilar garchi ayollarning nisbatan ishonarli obrazlarini aks ettirgan bo'lsalar-da, hech biri Qodiriy kabi uning ichki xususiyatlari, ichki dunyosini bergan emas. Eden Nabi, Eronlik olima. Chindan ham Abdulla Qodiriy jahon adabiyotining eng buyuk vakillari qatoridan joy olishga munosib yozuvchidir. Mark Riz, amerikalik tarjimon. Abdulla Qodiriy Julqunboy yuksak romanlar yaratdi. Uning romanlari 20-chi yillarda go'yo tekis sahroda to'satdan Pomir tog'lari vujudga kelganday paydo bo'ldi. Qodiriy asarlarini Qurmong'ozi yoki Chaykovskiy kuylarini tinglaganday dam olib, miriqib, g'ash qilib o'qiysan kishi. Uning tili ravon, shirali, musiqiy, menimcha hamma O'rta Osiyo xalqlariga ham tarjimonsiz tushunarli. Muxtor Avezov, qozoq adibi. Mening o'zim ham Tolstoydan, Gorkiydan, Shaloxovdan o'rganmasam, tatar yozuvchisi Ibrohimovning Bizning kunlarni, qozoq qizini, o'zbek yozuvchisi Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlarni, Mehrobdan chayonni o'qib, shulardan ibrat olmasam, dadil qadamni boshlay olmagan bo'lardim. Berdi Kerboboyev, turkman yozuvchisi. O'zbek adabiyoti tarixida ham birinchilar o'laroq hayotiy, tarixiy bir roman yozilishi bilan o'zbek ijtimoiy hayotida, o'zbek xalqining yozma nafis adabiyotida jonlanish orzusi tug'ildi. O'tgan kunlar o'zbek xalqining o'tmishini, xonlar davridagi johilona siyosatni, xalqning feodalizm davrida chekkan azob va uqubatlarini ko'rsatgan bir romandir. Roman o'zbek adabiyotining birinchi romanlaridan hisoblanadi. Asarda bir tarafdan o'zbek hayoti, xotin-qizlar turmushi, ularning yumshoq tabiatlari, sadoqatlari, shirin odatlari tasvirlangan. Ikkinchi tarafdan ham ularning oila ichidagi harakatlari nafis suratda ko'rsatilgan. Abdulla Qodiriy o'zbeklarning Mirza Fatalisidir. Bu roman O'zbekistonda har bir savodxon vatandosh tomonidan sevilib o'qilmoqdadir. Xolid Said va Abdulla Qamchinbek, ozarbayjonlik tarjimonlar. Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romani menda bir umrga unutilmas taassurot qoldirgan va ilhom bag'ishlagan. Shundan keyin menda turkman xalqining o'tmishi haqida roman yozish ishtiyoqi tug'ildi. Katta niyat bilan qismat romanim ustida ish boshladim. Qadir Deryayev, turkman yozuvchisi. Abdulla Qodiriy o'zining g'oyat siqiq, ammo chuqur lirikaga yo'g'rilgan jumlalari bilan kitobxonni maftun qiladi. Uning asarlaridagi har bir detal o'zida yuksak ma'no ifoda etadi.
Mohir zargar tomonidan yasalgan buyum yangilik jilo olinadi. Jalol Ikromiy, tojik yozuvchisi. Abdulla Qodiriy o'zining yirik romanlarida olgan davrning turmushini nihoyatda jonli qilib ko'rsatadi. O'sha davrning jonli odamlarini gavdalantiradi. U nihoyatda ravon, shirali va ma'noli qilib tasvirlaydi. Uning asarlarini o'qiganda butunlay erib, g'arq bo'lib ketasan. Til shirali va sodda. Uning 1923-yildan keyin o'tgan kunlar nomida yirik bir romani bosildi. Mundarijasi Xudoyorxon davrindan olinib yozilgan bu romanni o'qigan vaqtda o'zingni butunlay shu davrning qahramonlari orasida yurgandek his qilasan. Xudoyorxon zamonasidagi idora usuli, u yerdagi fisq-fujurlarni, o'zbek turmushidagi yaramas odatlarni fosh etib, qattiq tanqid qilgan bu roman haqiqiy realistik yo'l bilan yozilgan. Zarif Bashiriy, tatar adibi. O'zbek adiblarining e'tirofi. O'zbek xonasi yaqin o'rtada 2-chi Abdulla Qodiriyni tug'masa kerak. Abdulhamid Cho'lpon. Abdulla Qodiriyning tinch ishi, ulug'dasi adabiyotimizdagi go'zal hikoya namunalaridir. Rivoyat asarlari orasida eng muhim o'rin romanlarga berilgandir. Biroq adabiyotning eng og'ir, eng qiyin shubasi ham roman yozmoqdir. Bizning adabiyotda Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlardan boshqa roman hali maydonga chiqmagandir. Abdurauf Fitrat. Abdulla Qodiriyning prozasi birinchi navbatda g'oyatda hayotiyligi bilan ajralib turadi. Xalqning boy va ajoyib tilini g'oyatda yaxshi bilganligi uning asarlaridan yaqqol sezilib turadi. Abdulla Qodiriy romanlari ana shunday go'zal til bilan yozilgan. U tug'ma epik yozuvchi, keng ko'lamdagi master, yuksak ma'nodagi realist san'atkor edi. Oybek. Yevropa adabiyoti gazi bilan o'lchanganda ham to'laqonli asarlar yozgan, o'zbek romanchiligini boshlab bergan ulkan adibdir. Abdulla Qahhor. Abdulla Qodiriy o'z romanlari bilan favqulodda iste'dod sohibi, yirik asarlar ustasi ekanini isbotladi. Maqsud Shayxzoda. Abdulla Qodiriy jahon bilgich, jahon kamtar, xushsuhbat va bor yo'g'i butun sajiyasi va simosidan ayon. Bir gaplik, o'ziga o'ta ishongan, zabardast qalamkash edi. Mirtemir. Abdulla Qodiriy o'zbek adabiyotiga xuddi momoqoldiroqdek guldiroz bilan kirib keldi. Chaqmoqdek hammaning diqqatini o'ziga jalb etdi. Qodiriyning o'zbek adabiyotiga qo'shgan eng katta hissasi, u o'zbek xalqi tarixida birinchi bo'lib realistik prozaga asos soldi. Izzat Sulton. Qodiriyning xalqimizga qilgan xizmatlari beqiyos. Adib o'z asarlari bilan xalqimiz ongiga yetkazgan narsaning hech bir qiyosi yo'q. Uni so'z bilan ifodalab bo'lmaydi. U o'z hayotida millat dardi, vatan muhabbati, mustaqillik orzusi bilan yashadi. Shukrullo. Abdulla Qodiriy o'zining sevimli qahramoni Yusufbek Hoji tili bilan bizni ahillik va inoqlikka chaqiradi. Millat uchun noahillik illatidan yomon illat yo'qligi haqida tinmay ogohlantirib keladi. Dono adibimizning bu so'zlari sevimli diyorimiz mustaqillikka chiqqan bu saodatli kunlarda alohida ahamiyat kasb etmoqda. Baxtimizga Abdulla Qodiriy asarlari adabiyotimiz xazinasidan munosib o'rin oldi. Abadiy barhayot asarlar doim yangi o'y, yangi fikr tug'dirishi tabiiy ekan. Demak, bu asarlarning doim diqqat markazida turishi ham tabiiydir. Odil Yoqubov. Bu ulug' adib adabiyotimiz rivojiga qimmatli hissa qo'shgan, o'zbek romanchiligiga asos solgan san'atkor yozuvchidir. Bugina emas, Abdulla Qodiriy o'zbek realistik prozasining shakllanishida, uning ibtidoiy bayondan jonli tasvirga o'tishida, o'zbek adabiy tilining muayyan normaga tushishida katta rol o'ynagan san'atkordir. Matyoqub Qoshjonov.
O'zbek ziyolilarining qurultoyida zalning tik turib chalgan guldiroz qarsaklari ostida ulug' o'zbek adibi Abdulla Qodiriyning oqlangani e'lon qilindi. O'sha kezlarda zalda Abdulla Qodiriyni ko'rgan, ehtimolki u bilan shaxsan muloqotda bo'lgan odamlar ancha munch edi. Ko'plar o'shanda oshkora yig'ladi. Ozod Sharafiddinov. Haqiqat, hayot haqiqatiga sadoqat yozuvchining ijoddagi bosh shioridir. Ayni shu haqiqat uchun uning adabiyot, san'at asariga haqiqatgo'ylik, bu yo'lda sobitlik esa ijodkor shaxsiga baho berishning bosh mezonidir. U hamisha ijodkorlarni, hamkasblarini haqiqatning ko'ziga to'g'ri qarashga chorlaydi. Qodiriy hamisha haqqoniy, xalq diliga, ruhiga yaqin, hayot va muhitning aksi bo'lgan asarlarni yoqlaydi. Ijodda asl hayot tarafdori ekanini qayta-qayta ta'kidlaydi. Umarali Normatov. Qodiriy ingliz, rus, arab tillarida mavjud bo'lgan grammatik shaklni qisqa va lo'nda bo'lgani uchun dadil qo'lladi hamda buni xalq qabul qildi. Kishi umrida o'qigan kitoblari ichida shundoq kitoblar bo'ladiki, ular umrining bir qismiga, inson o'zligining tarkibiga aylanib qoladi. O'tgan kunlar va mehrobdan chayon men uchun ana shunday kitoblardan. Ular meni odam qilib shakllantirgan. Dunyo qarashim, yuragim holatini belgilagan, umrim boyligi bo'lgan kitoblar sirasiga kiradi. Erkin Vohidov. Gerçi o'tgan kunlar mehrobdan chayon sevgi qissasiga o'xshasa-da, uning zamirida vatan taqdiri, vatan qayg'usi yotadi. Tohir Malik. Abdulla Qodiriyning so'nggi sabog'i. Biringiz Otabek, biringiz Kumush. Doim yashnab tursin sevgingiz bog'i. Haqiqiy muhabbat bo'lmasin so'lish. Ustoz Qodiriyning bu ilk sabog'i. Hadib yuragida alamlar qat-qat. Lekin bittasi bor. O'chmasdir dog'i. Jonni tik ozodlik yo'lida faqat bu esa ustozning so'nggi sabog'i. Abdulla Oripov. Men dadam oldida hech mahal reja yoki shunga o'xshash biror dastur ko'rmaganman va o'qmaganman. Chamasi u kishi hamma plan rejalarni ipidan ignasigacha miyada obdan pishirib olardilar. Dadam meni negadir yoshligimdan birga olib yurishni xush ko'rardilar. Masalan, sayohatga, bog' sayrlariga, bozor o'charga, bosmaxonaga ham olib ketaverardilar. Balki bu meni hayot bilan tanishtirish, jamiyatga o'rgatish, yaxshilardan ibrat olish uchun bo'lgandir. Habibulla Qodiriy. Dadamning men eslagan xislatlari juda kam gap, ko'p xayolchan, muloyim va to'g'ri so'z edilar. Oddiy insonlar bilan ochilib so'zlashardilar. Kalandimog' va mahmadona kishilarni jinlari yoqtirmay, ular bilan suhbatni qisqa qilar edilar. Bizlar bilan so'zlashganda o'ta muloyim, gaplari lo'nda, tushunarli, odob chegarasidan bo'lardi. Mas'ud Abdullayev. Qodiriyni o'qib. Yillar o'tib borsa-da hamon qumsab-qumsab o'qiymiz sizni. Siz bamisli zangori osmon. Biz qumsaymiz osmonimizni. Chaqir toshli tungi yo'llardan odda yelib o'tamiz birga. Aylantirib kumushning oddiy so'zlarini bokir sherga. Yana ortga qaytamiz keyin. Kelajakka boqamiz maftun. Nimadandir ichki qiyin o'ylar ichra qolamiz beun. Keyin yana uy derazasin ochgan kabi sof havolarga bo'g'riqqan dim uy derazasin ochgan kabi shoh navolarga tuyib dilda masum unlarni titrab-titrab dil larzasidan biz ochamiz o'tgan kunlarni yuragimiz derazasida. Xurshid Davron. Qodiriy bobom. Tushimga kiradi Qodiriy bobom.
Tur, dedi. Muncha ko'p uxlading, bolam. Boq, bu damda dalada qurib madori sen uchun ter to'kar ona izoring. U terib bo'lguncha rizq-uzaringni o'ynatib tur, chiqib ukalaringni. Va mening salomim ayt, der ularga bobosin sog'ingan mushchalarga. Tushimga kiradi Abdulla bobom. Oh, oltin boboma, voh, tilla bobom. Muhammad Yusuf. Andisha, uyat, or-nomus, vijdon tushunchalari Qodiriy romanlarining ma'naviy ustunlaridir. Bu tayanch ustunlar xalqimizning ming-ming yillik axloqiy an'analariga, islomiy falsafasi va sharq ma'rifati sarbonlarining poydor ta'limotlariga borib taqaladi. Xayriddin Sultonov. Qodiriy publitsistikasida mavzuning katta-kichigi yo'q. U biror mavzuga shunchaki qo'l uchida, til uchida qalam urmaydi. Balki ochiq-oshkora bayon etayotgan kamchiliklar, illatlarni xalqimiz hayotidan butkul yo'qolib ketishini, shu orqali hayotda yashash tarzida to'g'ri ma'nodagi yangilanishlar yuz berajagini orzu qiladi. Xurshid Do'stmuhammad. O'tgan kunlarini go'zal axloqiy asar deb bilaman. Ota-onaga muhabbatga munosabat borasida o'tingsiz. Bu axloqni tinimsiz o'zimizga singdirishimiz kerak. Nazar Eshonqul.